Eduan. Biz bilan onlayn bilim oling. Batafsil ma'lumot eduan.uz saytida. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, aziz abituriyentlar. Mana 2018-yil variantini ham, ikkinchi variantini tahlil qilishni boshladik. Demak, biz boshlar ekanmiz, bu variantda yana eslatib o'taman, informatika savollarini tashlab o'tyapmiz. Birinchi savol trigonometriya tenglamalar mavzusidan berilgan. Mana shunday tenglik bajarilsa, o'rinli bo'lsa, mana bu oraliqda mana shu tenglamamizni ildizlari yig'indisini topishimiz kerak ekan. Mana bu joyga e'tibor bering. Bu go'yoki sinus alfa plus betani eslatyapti. Alfani joyida x, betani joyida pi taqsim 4. Ochib yuborsak, sinus alfa ko'paytirilgan kosinus beta qo'shilgan kosinus alfa ko'paytirilgan sinus beta kabi yoyiladi. Demak, yoyib yuborar ekanmiz. Pi taqsim 4 degani 45 gradus. 45 gradusda sinus ham ildiz osti 2 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Kosinus ham ildiz osti 2 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Demak, bu tomonga tenglikni chap tomoniga tegmadik, o'zgarish kiritmadik. Kosinus kvadrat x qo'shilgan sinus x barobar ildiz osti 2. Buni yoyib yuboryapmiz. Sinus x va kosinus pi taqsim 4 da ildiz osti 2 taqsim 2 qo'shilgan kosinus x sinus pi taqsim 4 da ildiz osti 2 taqsim 2 qiymatini birdaniga qo'yib o'tyapmiz. Demak, ildiz osti 2 taqsim 2 ni qavsdan tashqariga chiqarib ketadigan bo'lsak, kosinus kvadrat x qo'shilgan sinus x barobar ildiz osti 2 ko'paytirilgan ildiz osti 2 taqsim 2 ni chiqarib ketyapmiz qavsdan tashqariga. Va qavs ichida sinus x qo'shilgan kosinus x qolyapti. Ildiz osti 2 ga ildiz osti 2 ni ko'paytirsangiz, 2 ni o'zi bo'ladi. Maxrajdagi 2 bilan qisqarsa, bular 1 ni beradi. Demak, 1 ni berar ekan, e'tibor qiling, nima qilamiz? Demak, chap tomonni yozib olyapmiz. Kosinus kvadrat x qo'shilgan sinus x barobar mana bu. Sinus x qo'shilgan kosinus x. Chap tomonga o'tkizsak, sezganingizdek sinus xlar qisqarib ketadi. Ya'ni bu minus bo'lib o'tadi-da tenglikni chap tomoniga. Kosinus kvadrat x kutib olyapti. Bu minus bo'lib o'tib keldi. Mana barobar bu yoqda 0 qolib ketdi. Bilasiz, bir xillik bo'lsa, bir xillikni kichik darajasini chiqarib ketishimiz kerak. Chiqarib ketsak, kosinus x minus 1 qolib ketadi. Barobar 0. 0 ga aylanish uchun bu ham 0 bo'lish kerak va mana bu ham 0 bo'lish kerak. Kosinus x ni 0 ga tenglashtiramiz. Va kosinus x ni 1 ga tenglashtiramiz. Kosinus x 1 ga teng bo'lsa, 1 dan 1 ni ayirsangiz 0 bo'lib ketadi. Bularni juda yaxshi bilasiz. Bular haqida maydalashib fikr aytmaymiz, shunchaki yuzaki qarab ketyapmiz, qarang. Endi buni 0 ga aylantiradigan qiymati kosinus x pi taqsim 2 da 0 va mana bu yerda 0 bo'ladi. Shuning uchun pi taqsim 2 ga qancha aylanib kelsangiz 0 bo'lyapti. Mana yoyiq burchak pi aylanib kelsangiz x barobar pi taqsim 2 ga davri pi ni qo'shar ekansiz, nechta qo'shishganligingizni 1 marta pi, 2 marta pi, 3 marta, 4 marta va hokazoni bildirish uchun n qo'yiladi, pn. Bunisini ishlayapmiz. Kosinus x mana bu yerda 1 ni oladi va aylanib kelib shu yerda yana 1 ni oladi. Qancha aylanib kelyapti? 2 pi aylanib kelyapti. Demak, 0 gradusga qo'shar ekansiz 2 pi necha marta aylanib kelishini bildiradigan nima bu? N. Bilasiz, doimo n tegishli z bo'ladi, ya'ni butun sonlarga tegishli. 0 ga har qanday sonni qo'shganning ahamiyati yo'q, baribir 2 pi n ga teng bo'lib qolaveradi. Mana bu javoblar bo'ladi biz uchun. Mana bu oraliqdagi yechimlarini aytayapti. Demak, bu oraliqda biz yechimlarini topar ekanmiz, x ga 0 beramiz. Yo, kechirasiz. N ga demoqchi edim, n ga 0 beramiz. 0 bo'lib ketsa x pi taqsim 2 bo'ladi.
n ga 1 bersangiz, bu pi bo'ladi. Mahraj bersangiz 3 pi taqsim 2 bo'ladi ximiz. Keling, mana shu pastdan chap tomonga n larning qiymatini yozyapman, 10 tomoniga esa nuqta virgulni 10 tomoniga esa x larning qiymatini yozyapman. N ga 2 bersam 5 pi taqsim 2. 5 pi taqsim 2. Ko'rib turganingizdek, mana bu chegaradan chiqib ketdi 5 pi taqsim 2. Ya'ni mana bu 3 pi taqsim 2 da to'xtash kerak edi. Bu hozir 5 pi taqsim 2. 3 pi taqsim 2 dan kattaroq, ya'ni mana bu yerda qolib ketyapti. Shu sababdan to'xtatamiz, buni olmaymiz yechimga. Mana buni va mana buni olamiz, chunki shu oraliqqa kiryapti. Manfisi ham yechim bo'lar ekan, e'tibor qiling, manfiy oralig'i. Shuning uchun endi n ga -1 beramiz. Ximiz -1 bersak, -pi plus pi taqsim 2. -pi taqsim 2 natija chiqadi. -2pi berganimizni, ya'ni mana bu yerga n ga 2 berganimizni ahamiyati yo'q. Nega desangiz, ximiz -3pi taqsim 2 chiqadi. Mana bu yerga 2 bersangiz, -2pi -4pi bo'ladi mahraj bersangiz, pi ayrilsa -3pi taqsim 2. Ya'ni mana bu oraliqda kichiklashib ketyapti, ya'ni bu yoqqa qarab o'tib ketib qolyapti. Demak, buni berganimizni foydasi yo'q. -2, -3 larni berganimiz. Hozircha mana shunisidan mana bu javoblar bo'ladi. Endi bunisidan javob olishga harakat qilamiz. E'tibor qiling. N ga 0 bersak, ximiz 0 shu oraliqqa kiradi. N ga 1 bersak, ximiz 2pi bo'lib ketyapti. Yo'q, bu oraliqdan chiqib ketyapti. Chunki 3pi taqsim 2 degani 3000 plus bor edi. 2 ga bo'lib bersangiz 1.5pi degani mana bu. 1.5pi, bu esa 2pi chiqib ketdi. O'sha oraliqqa tegishli bo'lmadi. Shuning uchun buni olmaymiz. Endi n ga -1 bersak ham -2pi bo'ladi, yana o'sha oraliqdan chiqib ketadi. Hozircha mana shuni o'zi bo'lar ekan. Hozircha emas, shuni o'zi doimo shu chiqadi, shu oraliqda. Faqatgina mana shu. Endi bizlardan so'rayapti, ildizlari yig'indisini top deyapti. Mana bunga buni va buni qo'shishimiz kerak. 0 ni qo'shganimizni ahamiyati yo'q, chunki 0 qiymatga ega emas, bilasiz. Mana bularni qo'shsak yetarli. 3pi ga pi ni qo'shamiz. 4pi, mahrajda ikkisi bor. 4pi taqsim 2. Sezganingizdek 2pi. Mana pi taqsim 2 ga qo'shyapmiz. 3pi taqsim 2 ni suratlari qo'shilsa pi qo'shilgan 3pi, mahraj esa 2 barobar 4pi taqsim 2, bu degani 2pi degani. Natija 2pi. Javobimiz 2pi bo'ladi. Bizga 4 xonali son beribdi. Uning raqamlarini, sonning raqamlarini A va B, B. Mana shu ko'rinishda 4 xonali son berilgan. Ustidagi chizig'iga to'xtaladigan bo'lsak, mana bu chiziq 4 xonali son ekanligini bildiradi. Mana shu berilgan 4 xonali sonimiz quyidagi variantlardan qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi deb savol beryapti. Siz A larni va B larni joyiga 0 dan 9 gacha bo'lgan raqamlarni keltirib qo'ysangiz, juda ham vaqtingiz ko'p ketib qoladi. Shuning uchun keling, buni son 4 xonali sonda va 3 xonali sonda 2 xonali sonlarni yoyilishini siz juda yaxshi bilasiz, chunki variantni tomosha qilyapsiz hozir videolarimni. Demak, siz anchagina bilimga egasiz matematikadan. Demak, bularni yoyilishiga o'tadigan bo'lsak, qarang qanday yoyiladi. Mana bu joyga keladigan bo'lsak, bundan oldinda nechta raqam bor? Shunga qaraymiz. Bundan oldinda bitta, ikkita, uchta raqam bor. Shuning uchun 10 darajasida 3 ko'paytirilgan mana shu harfni o'zi A deymiz. Keyingisi qo'shilgan mana bu. Bunisiga keldik, ikkinchisiga. Bundan oldin nechta raqam bor? Shuni sanaymiz. Bitta, ikkita raqam bor. Shuning uchun 10 darajasida 2 ko'paytirilgan shu harfni o'zi A. Sonni yoyilishiga o'tkazib olyapmiz. Endi bunisiga keldik, qarang. Bunisiga keldik. Demak, bu harfdan oldin bittagina b'ni o'zi bor. Demak, plus 10 darajasida 1, shu yerda turgan harfimiz b edi. Va plus hech qanday, mana bunisiga kelganimizda bundan oldin hech qanday son yo'q. Shuning uchun yolg'iz b'ni o'zi bo'ladi. Endi shunday qavs qo'ysak va mana bunga ham shunday qavs qo'ysak-da, bir xillikni chiqarib ketib qolsak, kichkina darajasini. Bir xillikni va kichkina darajasini. Bir xillik mana bu a ni chiqarib ketamiz birinchi qavsdan, keyin mana bu
10 derecesi 3 ve 10 derecesi 2'den küçük derecesini taşkarı çıkarıp gitmemiz. A'ni çıkarıyapmız ve 10 derecesi de 2'ni çıkarıp gitmemiz. Şunda kaosda içinde 10 derecesi 3 idi, 10 derecesi 2 çıkıp gitmemiz. Bitti 10 kaladı. Plus A'la çıkıp gitti. Kaosun taşkarıya. 10 derecesi 2, A çıkıp gitti. Joyda, bana bunun joyda 1 kaladı. Plus bunisi B çıkıp gitti. Kaosun taşkarıya. İçkarıda 10 kaldı. Plus büyürde ise 1 kaldı. Bana. Endi mana bu 10 ga 1 ni qo'ysak 11 degani. Bularni hisob kitob qilganimiz joyiga keltirib qo'ysak, a ko'paytirilgan 10 darajasi 2 ko'paytirilgan 11 qo'shilgan. Buni hisob kitob joyiga qo'ydim. Mana qo'shilgan. Mana o'sha qo'shish b ko'paytirilgan 10 ga 1 ni qo'ssam 11. Endi yana katta qavs qo'yib turib, bundan yana 11 ni tashqariga chiqarib ketamiz. Shunda ichkarida a ko'paytirilgan 10 darajasida a ko'paytirilgan 10 darajasida 2, 10 darajasi 2 qo'shilgan. Qo'shilgan b qolib ketyapti. Mana. Endi bu nima bo'lishi bizaga qiziq emas, muhimi mana bu 11. Demak, buni biz 11 ga bo'lsak qoldiq qolmasligi aniq ko'rinib turibdi. Mana 11 ga bo'linib ketadi. Javobimiz javob 11 bo'ladi. Agar shu yer 11 emas, 32 bo'lganda edi. 32 ga qoldiqsi bo'linardi. 14 bo'lganda 14 ga va hokazo bo'lganda o'sha mana shu yerda qanday raqam qolib ketsa, o'sha raqamga qoldiqsiz bo'linadi. Mana javobimiz chiqdi. Yoki buni yana tushunmayotgan bo'lsangiz, aytaylik, 7 kara 8 desak, mana shu 7 kara 8 sonimiz 7 ga bo'linishi aniq, 4 ga bo'linishi aniq, 2 ga bo'linishi va 8 ga bo'linishlari aniq. Ko'ryapsizmi, endi ko'paytmani, biron bir sonni olib turib ularga bo'linishi aniq ekanligini bilasiz. Mana 11 ga qarayapman. 11 11 ga bo'linishi aniq ekanligini bilyapman. Ya'ni 7 joyda hozir 11 turibdi bunday olganda, 8 joyda esa ana bu turibdi deb tasavvur qilsak-da, lekin bundan nima chiqishini bilmaymiz. Shuning uchun bu noaniq bo'lganligi uchun shuni o'zida to'xtalyapmiz. Navbatdagi savolimizda y barobar x kvadrat mana shunday kvadrat funksiyamizni parabola grafigini yuqoriga va o'ngga surishlar talab qilinyapti. Mana o'zlari yozib qo'ygan o'ngga qancha surish va yuqoriga qancha surish. Bunday misollarda ko'pchilik xulosasini aytib o'tadi. Ya'ni xulosa, agar yuqoriga necha birlik surilsa deydi, ayriladi deydi. Pastga necha birlik tushirilsa qo'shiladi, y ga qo'shiladi. O'ngga yoki chapga surilishda esa x rol o'ynaganligi uchun mana qarang, y bo'yicha siz yuqoriga pastga surasiz, tushirasiz pastga yoki yuqoriga ko'tarasiz. Shuning uchun yuqoriga desa y dan ayirasiz, necha birlik desa, pastga desa y ga qo'shasiz, necha birlik desa. Endi o'ngga yoki chapga surishga to'xtaladigan bo'lsak, x bo'yicha o'ngga yoki x bo'yicha chapga surayotganligingiz uchun, x rol o'ynayotganligi uchun siz endi x ga o'ngga surdisa x ga ayirasiz o'sha birlikni, chapga surdisa o'sha birlikni qo'shasiz. Keling, bunaqangi bir chalkash bir xulosa qilmaymiz-da, o'zimiz bir tushunarli bo'lgan xulosamiz bilan o'zimizni bir yaxshi bir usul bilan shu misolimizni ishlab qo'yamiz. Qani unday bo'lsa, bu misolimizni ishlashni boshladik. Qarang, 2 birlik 10 ga surilibdi. 2 birlik 10 ga. Demak, siz mana bu y o'qi mana bu esa x o'qi desak, keling hozir bir chiroyli xulosa qilib ketamiz. X bo'yicha surilyapti. Dastavval ximiz 0 bo'lgan, y'imiz ham 0 bo'lgan. Qarang, 0 nuqtada joylashib turgan bo'lgan. Mana shu nuqtada parabolamiz va yuqoriga qarab ketgan. Buni juda yaxshi bilasiz. Endi qarang, 10 ga deyapti. 10 ga 10 tomonda musbat sonlarni 1, 2, 3 va hokazo ketaveradi. 10 ga 2 birlik surildi deyapti. Demak, ximiz keyingi holatda 2 bo'ldi. Yuqoriga deyapti. Endi 1 birlik, 2 birlik, 3 birlik, 4 birlik va hokazo. Yuqoriga esa 3 birlik mana bu yerda turganda yuqoriga 3 birlik ko'tarildi, mana bu yerga ko'tarildi. Demak, y ni 3 ga tenglashtiramiz. Tushunyapsizmi? Dastavval turgan joyini aniqlaymiz va birlik surildi desa, shunga nisbatan necha birlik surilgan bo'lsa, mana shu yerga 3 ga kelib qolsa 3, 2 ga kelib qolsa 2, mana bunday tenglashtirib ketaveramiz. Agar mana shu nuqtada emas, mana x teng 0 va y teng 0-ku, mana bu nuqtada bo'lganda edi, 2 birlik 10 ga surildi desa, 2 da turgan nuqtamiz 2 birlik surilgandan keyin 5 ga kelib qoladimi?
Yo, 4 ga kelib qolar ekan mana. 1-1lik, 2-1lik surildi. 4 ga kelib qolar. Tushunyapsizmi? 4 ga kelib qolgan bo'lar edi. Hozir x ning 0, y ning 0 bo'lganligi uchun 2-1lik surilsa 2 ga, 3-1lik surilsa 3 ga kelib qolyapti. Fikrim tushunyapsizmi? Boshqa bir sonlarda nuqtamiz joylashsa, necha birlik surilsa boshqa songa teng bo'lib qoladi. Boyna aytib o'tdim. Agar mana bu yerda turganda edi, 2 birlik surilganda 4 ga kelib qolgan bo'lar edi. Agar mana bu 4 ga kelib turganda edi, mana bu y'imiz 4 bo'lganda edi, 3 birlik surildi desa endi 3 ga emas. 3 birlik surildi desa 5 ga kelganda 1 birlik, 6, mana 7 ga kelganda mana 1 birlik, 2 birlik, 3 birlik. 7 ga kelganda 3 birlik surilgan bo'lar. Y'ning 7 ni olib ketgan bo'lar edik o'sha vaqtda. Endi demak, buni tushunib oldingiz, nima bo'lganini. Buni bu yoqqa minus qilib o'tkazamiz. X minus 2 teng 0 bo'ladi. Buni bu yoqqa minus qilib o'tkazamiz. Y minus 3 teng 0 bo'ladi. Endi mana bu topgan natijalarimizni, mana bu dastlabki funksiyamizga X bilan boshlanganligini, qayerda X ko'rsak, X joylariga keltirib qo'yamiz. Qayerda Y ko'rsak, Y joyiga keltirib qo'yamiz mana. Demak, keltirib qo'yadigan bo'lsak, Y minus 3 teng bo'ladi. X joyiga keltirib qo'yapmiz, kvadrat kutib olyapti. X minus 2 ni keltirib qo'yapmiz. Mana X joyiga va kvadrat bor unda. Y minus 3 teng bo'ladi. X kvadrat minus 2 a bo'lsa 4X plusdan 4. Mana bu minus 3 ni yoqqa plus qilib o'tkazib yuborsak, Y teng X kvadrat plus 4X plus 4 plus 3 bo'ladi. Buni hisoblasak 7 bo'ladi. X kvadrat plus 4X plus 7. Mana shunday natijamiz chiqar ekan. Keyingi savolga o'tamiz. Bizaga mana ko'rib turganingizdek ikkita funksiya beryapti-da, mana shu ikkalasidan qaysi biri o'suvchi deb savol beryapti. Bunaqa misollarni ishlashda biz hosiladan foydalanib ishlab ketishimiz kerak, ya'ni hosila olamiz. Qarang, e'tibor berib o'tiring. Ani ishlab oladigan bo'lsak, y-dan hosila olyapmiz. Hosilasi birinchi ichkaridan hosila olamiz, keyin tashqaridan hosila olamiz. Shunda 3 ko'paytirilgan ichkaridan hosila 2x hosilasi 2 ni beradi. Sinus 2x hosilasi kosinus 2x bo'ladi. Endi mana bu minus kosinus x hosilasi, qarang, kosinus x dan hosil olsangiz minus sinus x bo'ladi. Mana bu minus bilan 2 ta minusimiz plus 2 ta. Plusdan sinus x bo'lyapti. 8 dan hosila 0 deb beradi. Endi qarang nima bo'lyapti. 6 ko'paytirilgan kosinus 2x plusdan sinus x. Mana bu kosinus 2x ni yoyilishi bordi, qarang. Kosinus 2x degani 1 minus 2 sinus kvadrat x edi. Mana shuni qo'yib qo'yamiz, chunki mana uni bog'lashimiz kerak bizga. Demak, mana shuni keltirib qo'yadigan bo'lsak, formula yoyilishini. Shunda qanday bo'ladi? Birdan 6 ga ko'paytirib yozavering. Qavs ko'p, 6 ga har biriga ko'paytirib chiqsang, mana 6 ni ham bunga, ham mana bunisiga ko'paytiradigan bo'lsak, qarang. 6 minus 12 sinus kvadrat x plusdan sinus x. Buni ixchamlab bir yozib oladigan bo'lsak, birinchi mana kvadratlikni yozamiz, ya'ni minus 12 sinus kvadrat x plusdan sinus x plusdan 6. Bilasiz, sinus x ning qiymati minus 1 u 1 oralig'ida chiqadi. Minus 1 u 1 oralig'ida chiqadi. Siz x ga o'suvchi bo'lish uchun x ning qiymatini orttirib boraverishingiz kerak. X qiymati ortib boravergan sari y ning qiymati ham ortib boraverish kerak. Mana shunda funksiya o'suvchi bo'ladi. Funksiya o'suvchi bo'ladi. Agarda x qiymati ortib boraversa-yu y ning qiymati kamayib boraversa, bunday funksiyalar kamayuvchi funksiya bo'ladi. Endi qarang, biz mana bu sinus x ni mana shuni qiymatini orttirib boraversak, orttirib boraverganim sari, masalan, x 30 gradusda sinusimizni mana oladi, 1 taqsim 2 ni oladi, 45 gradusimizda ilzosi 2 taqsim 2 ni oladi, 60 gradusda ilzosi 3 taqsim 2 ni oladi. Ya'ni gradus ortib boravergan sari qiymat ham ortib boraveryapti, qarang. Demak, biz mana bu qiymatini orttirib boraverganimiz bilan mana bu juft daraja hech qachon manfiy chiqarmaydi va mana minus yo'q bo'lmaydi. Demak, qiymat ortavergan sari katta qiymat kelaveradi bu yoqqa va ayrilib y qiymati kichiklashib boraveradi. Shu sababdan buni biz kamayuvchi deb ataymiz. Kamayuvchi. Tushunarli bo'lyapti? Mana bu minus evaziga kichkina qiymat chiqib ketaveradi. X qiymat kattalashib boravergan sari mana juft daraja yanada kattaroq qiladi-da, mana 6 ta minus bilan kattaroq qiymat chiqib ketaveradi. Minus bo'lganligi uchun bilasizlar,
manfiy sonlarning qiymat qancha katta bo'lsa, masalan, minus 7, minus 8, minus 9, qiymat qancha katta bo'lsa, shuncha kichiklashib boraveradi. Bunda ham qiymat shuncha kattalashib boraveradi-yu, lekin 6 minus bo'lganligi uchun kichiklashib boraveradi. Shunday ekan, kamayuvchi deb ataymiz. Endi keyingisini, hosilasini olib ko'radigan bo'lsak, men birinchisini o'chirib tashlayman. Birinchisidan kamayuvchi chiqdi. Ana bu gradislar, mana gradis qo'yganlarni o'chiraman. Demak, B'sini ishlayapmiz. E'tibor bering. B'sini ishlayapmiz. Ya'ni bundan hosil olyapmiz. Y' barobar. Hosil oladigan bo'lsak, sinus x dan hosila, bilasiz, cosinus x ning o'zi bo'ladi. Oldida minus bilan minus cosinus x ning o'zi. Bunisiga keladigan bo'lsak, murakkab funksiya hosilasi bo'lib qolyapti. Ichkaridan birinchi hosil olamiz, keyin tashqaridan hosil olamiz. Ichkaridan hosila 1 taqsim 2 ni beradi. Tashqaridan cosinus x dan hosila minus sinus x bo'lsa, mana bu minus qilib qo'yadi. Sinus x taqsim 2 bo'lib qoladi. Sinus x taqsim 2 bo'lib qoladi. Mana bu 10 dan hosila ozod sondan hosila, bilasizlar, 0 da beradi. Endi mana buni ishlab oladigan bo'lsak, bu cosinus x degani yana mana shunga to'xtaladigan bo'lsak, bu degani 1 minus 2 sinus kvadrat x degani. X taqsim 2 bo'ladi-da. Endi mana bu yer 2 alfa bo'lsa, bir alfa edi. Bu yer alfa bo'lsa, alfa taqsim 2 bo'ladi. Ikkilangani mana bu yerda bo'ladi. Buni 2 ga ko'paytirsangiz, x ni berib qoladi. Xuddi mana bu singari. Demak, bu yerga joylashtiradigan bo'lsak, birdan minus ta'sir qildirib yuboring, mana bu minusni qavsga olib. Mana shu minus ta'sir qildirib yuborsak, minus 1 plus 2 sinus kvadrat x taqsim 2 minus 1 taqsim 2 mana davomi sinus x taqsim 2. Buni ixchamlab bir chiroyli qilib yozib oladigan bo'lsak, hosilasi quyidagicha chiqdi. 2 sinus kvadrat x taqsim 2 minus 1 taqsim 2 sinus x taqsim 2 minusdan 1. Bu endi qarayapmiz. Mana bu joy musbat bo'lyapti. Yoki bunday desangiz ham bo'ladi. Demak, mana bu x taqsim 2 laga gradus keltirib qo'ying, nima bo'ladi? Demak, 30 gradusga teng bo'lsa mana shu joy. Ya'ni x joyiga 15 keltirib qo'yapsiz, yo 60 keltirib qo'yapsiz. X taqsim 2 imiz 30 ga teng bo'lib qolyapti-da. Mana bu narsa 30 ga teng bo'lib qolyapti. Bu ham 30 ga teng bo'lib qolyapti. Demak, x 60 bo'lgan vaqtda shu hosila nima bo'ladi? Shuni ko'ramiz, qarang. Shunda mana bu yerga keltirib qo'yar ekansiz, 2 ko'paytirilgan 1 taqsim 4 minus 1 taqsim 2 sinus, yo'q, ya'ni 1 taqsim 2 bo'ladi yana. Minus 1. Demak, bular qisqaradi-da 2. 1 taqsim 2 minus 1 taqsim 4 minus 1. Bu ko'rib turibsiz, mana bunga 2 tadan maxraj, bunga 4 tadan maxraj bersak, minus 3 taqsim 4 bo'ladi. 0.75. Endi x ga keling, qiymatini oshiramiz, 90 beramiz. 90 berganimizda mana bu 45 bo'lib qoladi x taqsim 2 imiz. Shunda 45 ta ilzosida 2 taqsim 2. Y'imiz quyidagicha bo'lib qoladi. 2 ko'paytirilgan 1 taqsim 2 minus 1 taqsim 2 ilzosida 2 taqsim 2 minus 1. Bular qisqarsa 1 minus 1 mana bu 0 bo'ladi-da. Minus ilzosida 2 taqsim 4 degan natija chiqadi. Qarang. Buni surati kattami yoki buni surati katta? Mana buni surati katta. Demak, surat kattasini maxrajlar bir xil bo'lsa, qiymat ham katta bo'ladi. Minus evaziga shuncha kichkina bo'lib qolyapti. Tushunyapsizmi? Demak, kattalashyapti. Dastlabkisiga nisbatan qiymat kattalashdi. Demak, buni biz o'suvchi desak bo'ladi. O'suvchi. Ko'rib turganingizdek, 5-chi misolni ham doskaga chiqardik. Demak, mana shu misolimizda aytilishicha, birinchi mana shu funksiyamizdan hosil olar ekanmiz, mana hosil olar ekanmiz. Keyin hosil olganimizdan keyin hosiladagi x joyiga π taqsim 4 qo'yib chiqar ekanmiz. Demak, hosilasini oladigan bo'lsak, f(x) teng bo'ladi. Tangens x dan hosila 1 taqsim cosinus kvadrat x bo'ladi. Minus 2 ko'paytirilgan, mana bundan hosila, qarang, diqqat qiling. Bu murakkab funksiya bo'lganligi uchun ichidan bitta hosila, x dan hosila. Keyin tashqarisidan bitta hosila, sinus x dan hosila. Keyin esa undan ham tashqarisidagi sinus kvadrat x dan hosila, sinus kvadrat x dan hosila. Endi mana bu joyga kelganda borku, shuni tushunishimiz kerakki, sinus kvadrat x dan hosila emas, qandaydir x kvadratdan hosila bo'layotganday deb tushunishimiz kerak. Ya'ni x kvadratdan hosila qanday edi? Oldingi 2 tushardi-da, x ning o'zi qolardi.
Ya'ni 2 dan 1 ayriladi. Xo'p, shuni tushunishimiz kerak. Oldingi 2 tushar deymizda, oxirgi vaziyatda 2 dan 1 ayrilyapti deyishimiz kerak. Demak, davom ettiradigan bo'lsak, 1 taqsim kosinus kvadrat x minus x dan hosila 1 bo'ladi, 2 ko'paytirilgan sinus x dan hosila kosinus x bo'ladi. Mana bu sinus kvadrat x dan hosila bor-ku, 2 oldinga tushadi. Va qarang, 2 oldinga tushyapti. 2 oldinga tushyapti. Sinus x da o'zi qolyapti. Mana x da o'zi qolgandi-ku, 2 dan 1 ayriladi. Sinus x da o'zi qolyapti. Endi 2 ko'paytirilgan kosinus x ko'paytirilgan sinus x bizaga sinus 2x deb beradi. Shunday qilib, ifata shtrix x teng bo'ladi. Qarang, 1 taqsim kosinus kvadrat x minus 2 ko'paytirilgan sinus 2x desam tushunasizlarmi? Ya'ni nima bo'lyapti hozir? 2 ko'paytirilgan sinus x ko'paytirilgan kosinus x bizga sinus 2x ni bermoqda. Mana ana berdagi. Oltidagi 2 ham bor. Mana. Endi mana hosilasini oldik. Endi hosilasini olib bo'lgandan keyin x joyiga pi taqsim 4 ni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana ifata shtrix pi taqsim 4. Siz x joyiga pi taqsim 4 qo'yapsizmi? Hamma x joyiga pi taqsim 4 qo'yib chiqasiz. 1 taqsim kosinus kvadrat pi taqsim 4 minus 2 ko'paytirilgan sinus 2 ko'paytirilgan pi taqsim 4 barobar. Qarang, kosinus 45 gradusda ildiz osti 2 taqsim 2 bo'ladi. Ildiz osti ildiz bilan qisqaratda 2 taqsim 4 bo'ladi. Minus 2 ko'paytirilgan bular qisqaratda 2 bo'lib, sinus 90 gradus bo'lib qolyapti. Qarang, pi taqsim 2. 90 da sinus 1 da beradi. Tenglik. Bu qisqaratda 2 bo'lyapti. Yuqoriga chiqsa 2 ayro 2 kara 1 2 bo'lib qolyapti. 2 dan 2 ni ayirsak 0 bo'ladi. Javob 0. Bizaga quyidagicha funksiya berilyapti-da, mana shu oraliqdagi eng katta qiymatini topish talab qilinyapti. Demak, birinchi qiladigan ishimiz hosil olamiz. 3x kvadrat bo'ladi plus bundan hosil olsak, ya'ni y'shtrix, ya'ni hosilasini topyapmiz. 16x plusdan 16 23 dan hosila 0 bo'lib ketadi. Endi hosil olib 0 ga tenglashtiramiz. 3x kvadrat plusdan 16x plus 16 ni 0 ga tenglashtiramiz. Shuni 0 ga tenglashtirsak, diskriminant topsak, 16 ni kvadrati minus 4 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 16. Bundan 16 ni chiqarib ketadigan bo'lsak, 16 minusdan 12 qoladi. Bu degan 16 kara 4 degan. Bu 64 deb beradi. Bilasiz, 64 dan ildiz 8 chiqa. Ildiz olib boradigan bo'lsak. Mana qarang, diskriminant topib oldik. Endi x1 topadigan bo'lsak, minus 16, minus ildiz ostida bo'lishi kerak. 8 chiqyapti, taqsim 2 ko'paytirilgan ayimiz 3. Minus 64 taqsim e. Minus 24 taqsim 6 bo'lyapti. Bu minusdan 4. X2, minus 16, plusdan 8 taqsim 2 kara 3. Minus 8 taqsim 6. 2 bo'lib yuborsam, minus 4 taqsim 3. Mana bunday x1 va x2 qiymatlari kelib chiqdi. Endi biza x1 va x2 qiymatlarini topib olganimizdan keyin qarayapmiz. Ikkalasi ham, mana bu ham, bunisi ham mana bu oraliqqa kiryapti. Endi hozir bitta ish qilishimiz kerak mana shu joyda. Son o'qiga qo'yib oladigan bo'lsak, son o'qiga, mana bu yerda minus 4, bu yerda minus 4 taqsim 3 va oraliqlarga ajratadigan bo'lsak, birdan mana bu ko'rinishdan kvadrat uchxatga qo'yib olsak, a ko'paytirilgan x minus x1, x minus x2 ga qo'yib oladigan bo'lsak, shunda javobimiz to'liqroq chiqadi, ya'ni quyidagicha bo'ladi. A ni joyiga hozir 3 kelyapti. 3 ko'paytirilgan x minus x1, mana bu minus bo'lganligi uchun formuladagi minus bilan 2 ta minusimiz plus 4 bo'lib ketadi. X minus formuladagi minus bor, bu o'zi ham minus plus 4 taqsim 3 bo'ladi. Uchtada maxraj bersangiz, shunda 3 ko'paytirilgan x plus 4, 3x plus 4 bo'ladi, maxraj umumiy holatda 3. Bular qisqarib ketadi. Shunda qarang, mana shu joyiga kelganda biza mana bu oraliqdagi sonlarni tekshirib ko'raylik. Tekshirib ko'raylik. Ya'ni bundan katta oraliqlarda masalan 0 bor. 0 ni bu yoqqa keltirib qo'ysak musbat bo'ladi. Endi mana bu oraliqda qarang. Aytaylik, bu yerda minus
3 bor. Minus 3 ni ketirib qo'ysak musbat, manfiy, manfiy bo'ladi. Minus 6 bor. Manfiy, bu ham manfiy, musbat bo'ladi. Demak, biz musbatdan manfiyga o'tsa, bilasiz, musbatdan manfiyga o'tsa eng katta qiymatga erishadi. Manfiydan musbatga o'tsa eng kichik qiymatga erishadi. Paraboloda ko'rsatayapman. Endi musbatdan ya'ni plus bo'lib kelib, ya'ni minusga o'tadigan bo'lsa, eng katta qiymatga erishadi. Minus bo'lib turib plusga o'tadigan bo'lsa, eng kichik qiymatga erishishini siz bilasiz. Endi eng katta qiymatga erishar ekan, shu oraliqqa ikkalasi ham kiryapti. Demak, bize savolda so'ralgan bizadan eng katta qiymatini toping deyapti. Mana bu eng kichik qiymatga erishtirsa, bu eng katta qiymatga erishtirsa, bizaga eng katta qiymatga erishtiradigani kerak. Mana shuni keltirib, berilgan funksiyamizni keltirib, qiymatini hisoblab qo'ysak, shu so'ralayotgan ekan. Demak, berilgan funksiyamizga keltirib qo'yadigan bo'lsak, nima bo'layotganligini menimcha tushunyapsiz. Minus 4 ni ketirib qo'yapsiz. Sababini bildingiz. Bu eng katta qiymatga erishtiradi, bunisi esa eng kichik qiymatga erishtiradi. Demak, bu eng katta qiymatga erishtiryapti, ikkalasi ham shu orqali kiradi. Demak, buni topib oladigan bo'lsak, mana shuni ketirib qo'yamiz. Berilgan funksiyaga minus 4 ni kubi plus 8 ko'paytirilgan minus 4 ni kvadrati plus 16 ko'paytirilgan minus 4 plusdan 23 tenglik. Tog' daraja bu minusni yo'qotolmaydi, shuning uchun minusdan 64 ni o'zi bo'ladi. Juft daraja bu minusni yo'qotib yuboradi, 16 bo'ladi. 8 ni ko'paytirsangiz 128 bo'ladi. 16 ni 8 ga ko'paytiryapmiz. 16 ni minus 4 ga ko'paytirsak minusdan 64 bo'ladi. Plusdan 23. Minus 64, minus 64. Mana shu ikkalasi minus 128 bo'ladi. Minus 128, plus 128. Qisqartib bitadi, faqatgina 23 qoladi. Javobimiz 23 bo'lar ekan. Mana 7-chi savolimizga yetib keldik. 7-chi savolda aytayapti, mana shu f(x) funksiyamiz minus 1, 2 oraliqda aniqlanish sohasi bo'lsa, bu funksiyani aniqlanish sohasini top deyapti. Endi qarayapmiz. Aniqlanish sohasi degani, bilasizlar, aniqlanish sohasi degani x qabul qilishi mumkin bo'lgan qiymatlar degani. X qabul qilishi mumkin bo'lgan qiymatlar bu aniqlanish sohasi. Buni juda yaxshi bilasizlar. Endi qarang, x ni qabul qilish mumkin bo'lgan qiymatni eng kichigi minus 1 ekan, eng kattasi 2 ekan. Shunga teng ekan qarang. X teng ekan minus 1 ga eng kattasi, eng kichigi kechirasizlar. Eng kattasi esa 2 ga teng bo'lyapti ekan. Tushunyapsizmi? Birinchi funksiyamiz bo'lganligi uchun bir qo'yibman. Ikkinchi funksiyada nima o'zgaryapti? Faqat mana bu bir qo'shilyapman funksiyamizga. Xuddi o'sha funksiya bir qo'shilyapti. Demak, mana bunga bir qo'shib, shunga tenglashtirib qo'ysak, aniqlanish sohasi kelib chiqadi. Ikkinchi funksiyani qarang, nima qilamiz? Bunga x plus 1 deymiz, sabab mana bir qo'shilayotganligi uchun teng bo'lyapti minus 1 ga. Bunga ham xuddi shunday deymiz. X plus 1 teng deymiz 2 ga. Shunda buni ikkinchi funksiyani x ini topadigan bo'lsak, minus 1 minus 1, bu yoqqa minus u o'tadi, x teng minus 2. Buni bu yoqqa minus qilib o'tkazsak, x teng 2 minus 1, x teng 1. Demak, eng katta qiymati minus 2, kechirasizlar. Eng kichik qiymati minus 2, eng katta qiymati 1 bo'lyapti. Eng kichik qiymati minus 2, eng katta qiymati 1. Bu nuqta, virgul, o'rtoqlik bo'lish belgisi emas. Ikkalasi ham kiradi. Javobimiz mana shu shaklda bo'ladi. Menimcha savol ishlanishi tushunarli bo'ldi. Keyingi misolga o'tamiz. Mana hurmatli vatandoshlar, bizaga 8-chi misolda ko'rib turganingizdek, arklik, trigonometrik, mana trigonometrik uning ustiga arklik turibdi. Tenglamalar sistemasi berilyapti. Mana shu yerdan x ni va y ni topib olishimiz kerak ekan. Qiymatlari nech chiqishini buni qanday topamiz qarang. Bizlar bunaqa misollarni ishlashda yo tepa qismiga o'xshatib olishimiz kerak yoki pastki qismiga o'xshatib olishimiz kerak. Endi o'xshatib olish deganda nimani tushunamiz qarang. Mana arc sinus emas, arc cosinusga kelsin. Bu arc sinus y emas, arc cosinus y'ga kelsin. U qanday keladi qarang. Qanday qilib ketirsak bo'ladi? Uni uchun sizga bir nimani eski hisob o'tmoqchiman, eski hisob o'tmoqchiman qarang. Diqqat qiling. Masalan, sinus 30 gradus
bu kosinus 60 gradusga teng ekanligini bilasizlar. Yoki sinus 15 gradus bu kosinus 75 gradusga teng ekanligini bilasizlar. Yo bo'lmasa, sinus 82 gradus bu kosinus 8 gradusga teng ekanligini bilasizlar. Hozir bu yerda nima katta rol o'ynayapti? Mana bu graduslarning yig'indisi 90 ni beryapti. Tushunyapsizmi? Shu graduslar yig'indisi 90 ni beryapti. Demak, bundan bitta xulosa qilsak bo'ladiki, arklar degani, ark deganda endi bizga mana bunday beradi, qarang, ark sinus ilzosda 3/2 nimaga teng bo'ladi? Bilasizlar, oddiy narsa π/3ga teng bo'ladi. Ya'ni mana bu joyini beradi-da, qachon shunga teng bo'ladi deb beradi. Bundan ko'rinib turibdiki, ark sinuslarni va ark kosinusni yig'indisi doim nima bo'ladi? 90 ni beradi mana. Graduslar mana arklardan gradusga o'tib olsak bo'ladi-ku. Ya'ni mana bu radianda turibdi hozir, 60. Hozir tushunmayapsiz, mana qarang, diqqat qiling. Ark sinus 1/2 degani bundan nima natija chiqadi sizlar? Yaqqol aytib bilasizlar, darrov aytib bilasizlar. Bu degani π/6 degani deysizlar. Xo'p, ark kosinus 1/2 degani nima degani desa, buni ham sizlar darrov aytib bilasizlar. Bu ham π/3 degani deysizlar, to'g'rimi? Ya'ni 60 gradusda 1/2 ni oladi. Shular qo'shib yorsak nimani beradi desa, ya'ni mana bularni x deb qarasak, ya'ni ark sinus x qo'shilgan ark kosinus x nimani berasa, π/6 ga qo'sharkanmiz π/3. Shunda mana bunga ikkitadan maxraj bersak, bitta π ga qo'shamiz ikkita π ni, 3π/6 bo'ladi. Qisqaratdagi 3π/6 ga kelib qolamiz. 3 bilan 6 qisqarsa π/2 bo'ladi. Tushunyapsizmi? Demak, doim ark sinus va ark kosinus x'lar bo'ladimi, y'lar bo'ladimi, yig'inisi doim 90 ni berar ekan. Bizlar mana shundan ark sinus topib olsak, bu ark kosinus bu yoqqa o'tadi-ku minus bu. Ya'ni mana bu pastki qismiga o'xshatib olsak bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni ark sinusni sinus x deb bizlar 90 minus, mana minus o'tadi bu yoqqa. π/2 minus ark kosinus x desak bo'ladi. Ark sinus y'ni esa, ark sinus y'ni esa π/2 minus ark kosinus y desak bo'ladi. Tushunarli bo'lyapti. Endi biza mana bu ark sinus degan joyiga biza mana bu narsani keltirib qo'yamiz. X degan joyiga kechirasizlar. Ark sinus y degan joyiga esa ana buni keltirib qo'yamiz. Shunda keltirib qo'ysak, quyidagicha tenglik hosil qilib qo'yamiz, qarang. π/2 minus ark kosinus x ko'paytirilgan π/2 minus ark kosinus y teng bo'lyapti nimaga? π/12 ga. Endi e'tibor beringda, mana bu pastki qismini yana yozib qo'yaylik, mayli. Ark kosinus x ko'paytirilgan ark kosinus y teng bo'lyapti π/10 yo 24 ga. 24 ga mana. Mana shunday tenglik hosil qildik. Yaxshilab e'tibor bering, faqat nimalar ko'ryapmiz? Faqat biz ko'ryapmiz ark kosinus x, ark kosinus x, ark kosinus y, ark kosinus y. Shuni uzun qilib yozib o'tirmasdan, shuni biron-bir harf bilan belgilab olsak o'zimizga qulay bo'lmaydimi? Men mana bu qatorni o'chirib tashlayman. Buni tushundik nima bo'lganini. Buni o'chirib tashladim. Davom etyapmiz, qarang. Belgilash kiritib olyapmiz. Ark kosinus x ni qandaydir a harfi bilan belgilaylik. Ark kosinus y ni esa qandaydir b harfi bilan belgilaylik. Shunda a lani b lani joyiga keltirib qo'ysak, quyidagicha bo'lib qoladi, qarang. π/2 minusdan a, mana bu yerga a keltiryapmiz, bu yerga b keltiryapmiz. Bu yerga a, bu yerga b keltiryapmiz. Mana belgilab olganimizda. Va π/2 minusdan b. Pastda esa a ko'paytirilgan b. Teng bo'lyapti, teng. Bu π/12 ga, bunisi π/24 ga. Manaki. Endi mana shuni biza qavs ochishni bilamiz. Bunga ko'paytiramiz, ham mana bunga ko'paytiramiz, buni ham ko'paytirib olamizda qavsimizni ochib olamiz. Shunda qarang. Ko'paytirib oladigan bo'lsak, keyingi qadamimiz
pi kvadrat taqsim 4 bo'ladi, minusdan a kub pi kvadrat taqsim 4, minusdan b ko'paytirilgan pi taqsim 2, minusdan a ko'paytirilgan pi taqsim 2 bo'ladi. Bunga o'tdim-da endi. Buni a ni minus a ni minus b ko'paytirsam, pi plusdan a ko'paytirilgan b teng bo'layapti pi kvadrat taqsim 12 ga. Endi bize bo'ldi mana bu pastki qismidan foydalanib, mana a ko'paytirilgan b ni mana bu joyda shunday olib kelib turib, bu yerga qiymatini keltirib qo'ysak bo'ladi. Va mana bu joydan minus pi taqsim 2 ni tashqariga chiqarib ketsak bo'ladi. Pi kvadrat taqsim 4 minus pi taqsim 2 ni chiqarib ketsak, a qo'shuv b qoladi va pi plus buni joyiga pi kvadrat taqsim 24 teng bo'lyapti pi kvadrat taqsim 12 ga. Mana bularni hisoblashtirsak bo'ladi. Diqqat qiling. Bu makhraj bir xil bo'lsa, suratlari hisoblashaveradi. Makhraj bir xil bo'lish uchun mana bunga 6 tadan makhraj berish kerak. Shunda 6 pi kvadrat bo'ladi. Buni qo'shsak 7 pi kvadrat bo'ladi. 7 pi kvadrat makhraj esa umumiy holatda 24 bo'ldi. Minus pi taqsim 2 a qo'shuv b teng bo'lyapti pi kvadrat taqsim 12 ga. Buni bu yoqqa minus qilib o'tqizaylik, buni bu tomonga plus qilib o'tkazib yuboraylik. Shunda 7 pi kvadrat taqsim 24 ayrilgan pi kvadrat taqsim 12, ya'ni bu yoqqa o'tdi. Mana bu narsani esa bu yoqqa plus qilib o'tkazyapmiz. Pi taqsim 2 ko'paytirilgan a qo'shuv b. Endi mana bunga 2 tadan makhraj bersak, 7 pi kvadratdan ayiryapmiz 2 pi kvadratni, bilasizlar 5 pi kvadrat qoladi. Makhraj esa 24 teng bo'lyapti pi taqsim 2 a qo'shuv b ga. Bitta pi qisqarsa, 2 bilan 24 qisqarsa, 5 pi taqsim 12 teng bo'ladi a qo'shuv b ga. Demak, a qo'shuv b bo'lsa, biza quyidagicha qilsak bo'ladi, qarang. A qo'shuv b ning kvadrati teng bo'ladi a ayro b ning kvadrati plusdan 4ab. Mana shundan foydalanib ketsak bo'ladi. Chunki mana bu ichkarini yoyib yuborganlaringizda minus 2ab plus 4ab. Plusdan 2ab bo'ladi-da, mana buni yoyilishiga kelib qolasizlar. Buning uchun ikkala tomonni kvadratga ko'tarib yuborish talab qilinadi. Kvadratga ko'tarib yuboryapman, har qaysiga tegishli bo'lsa, mana bu kvadratimiz. 25 pi kvadrat taqsim 144 bo'ladi. Pi kvadrat taqsim 144. Teng bo'ladi, qarang. Uni kvadratini mana bunga qo'yib yoyib yuborsam, a minus b ning kvadrati plusdan 4a ko'paytirilgan b bor-ku. Mana shuni joyiga a ko'paytirilgan b ni joyiga mana. Mana ko'paytma, pi kvadrat taqsim 24 keting. Pi kvadrat taqsim 24 keltirib qo'yamiz. Endi diqqat qiling, nima qilamiz? Mana buni bu yoqqa minus qilib o'tkazaylik. Shunda 25 pi kvadrat taqsim 144 kutib oladi. Bu yoqqa minus o'tib keldi. Minus 4 pi kvadrat taqsim 24 teng bo'ladi a minus b ning kvadratiga. Endi diqqat qiling, makhraj bir xil bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Buni ham tarkibida 12 bor va 12. Bu degani 12 kara 2 degan. Bunga 6 yetmayapti ekan. 6 tadan bersak 6 kere 4 24 pi kvadrat bo'ladi. 25 pi kvadratdan ayirsak 24 pi kvadratni bitta pi kvadrat qoladi. Makhraj esa 144 bo'ladi umumiy holatda. Teng a ayro b ning kvadrati. Bunda ikkala tomondan ildiz olib yuborsangiz bor-ku, a ayro b ning birinchi qiymati pi taqsim 12 chiqadi. Ikkinchi qiymati esa a ayro b ning ikkinchi qiymati minus pi taqsim 12 chiqa. Bizaga qo'shuv mana bu a ayro b bor-ku, ana shuni a qo'shuv b ni qiymati bor nimaga teng ekanligi. Mana mana bu narsa ayting. 5 pi taqsim 12 ga teng. Bularni pastdan sistema qilsak bo'ladi. A qo'shuv b teng 5 pi taqsim 12. Mana. Mana bunga ham a qo'shuv b teng 5 pi taqsim 12. Mana sistema qilib men bu tomonni o'chiraman. Mana bular bilan ishlayman. Bularni davom ettiradigan bo'lsam, mana shunda birinchisini ishlab olyapman, bir qo'yayapman, qarang. Pastga qarab qo'shib yuborsam, bila qisqarib ketadi-da, 2a barobar pi taqsim 12 ga 5 pi taqsim 12, ya'ni 6 pi taqsim 12 bo'ladi. 6 bilan bu qisqarsa, bilasizlar 2 qoladi. 2 bu yoqqa bo'lishib o'tsa, a'imiz pi taqsim 4 chiqa. A degani arc cosinus x edi. Arc
kosinus x teng bo'lyapti pi taqsim 4. Qachon 45 gradusda oladi x'imiz? Mana bu joy ildiz osti 2 taqsim 2 teng bo'lganida. 1 qo'yapman, birinchi qiymat topildi. Endi mana bundan ikkinchi qiymat topla. Endi arc kosinus, ya'ni a ni pi taqsim 4 degan qiymatini olib kelib turib, bunday olib kelib turib, mana bu yerga keltirib qo'ysalaringiz, b ni qiymati kelib chiqa. Pi taqsim 4 keltirib qo'ydik. Pi ustidan b teng bo'layapti ekan 5 pi taqsim 12 ga. Bu yerga ayirish bo'lib o'tadigan bo'lsa, b ni qiymati kelib chiqa. 5 pi taqsim 4 ayrilgan, 12 kechirasiz. Pi taqsim 4. Bunga 3 tadan bersak, 5 pi dan 3 pi ni ayirsak, 2 pi taqsim mana bunday bo'ladi. 2 pi taqsim 12 bo'ladi. Bular qisqarsa 6. Pi taqsim 6. B ni qiymati shunday qilib pi taqsim 6 chiqdi. Bu natijasi chiqdi. Endi b ni biz mana arc cosinus y deb belgilagandik. Birinchisini ishlayotganligimiz uchun y 1 bo'ladi-da endi qiymati kelib chiqadi. Shuni yozib olaylik. Arc cosinus y teng bo'lyapti pi taqsim 6 ga. Y ni qiymati kelib chiqyapti. Qachon 30 gradusga teng bo'ladi? Ildiz osti 3 taqsim 2 da. X1 va y1 kelib chiqdi mana birinchi qiymatlari kelib chiqdi. Endi keyingi mana bundan foydalanib ikkinchi qiymatlarni topamiz. Pastga qarab qo'shib yuborsak, bunda ham endi ikkinchi qiymatlar kelib chiqishi uchun men berdan ishlayapman. Narsani o'chirdim, endi kerak emas. Bunga tushundik. Pastga qarab qo'shib yuborsak, 2a barobar bo'ladi. Qarang, qo'shaman deyman, minusdan turibdi. 4 pi taqsim 12 bo'ladi. Ya'ni 5 pi dan bitta pi ayrilib ketadi-da, 4 pi bo'ladi. Makhraj esa ikkalasi ham umumiy holatda 12. 4 ga qisqartirib yuborsak, pastda 3 qola, 2 ni bo'lish qilib o'tkazib yuborsak, pi taqsim 6 bo'ladi. Ana biza arc cosinus x deb belgilagandik. Arc cosinus x teng bo'layapti pi taqsim 6 ga, ya'ni 30 gradusga. X 2 qiymat kelib chiqyapti. 30 gradusda cosinus nimaga teng bo'ladi? 30 gradusda ildiz osti 3 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Mana x 2 kelib chiqdi. Endi x 2 topildi, y 2 ni topishimiz kerak. Mana bu pi taqsim 6 ni shunday olib kelib turib, mana bu yerga keltirib qo'ysak, b kelib chiqa. Ya'ni pi taqsim 6 qo'shilgan b teng bo'layapti mana 5 pi taqsim 12 ga. Mana bu yoqqa minus bo'lib o'tsa, b teng bo'ladi 5 pi taqsim 12 ayrilgan pi taqsim 6. Bunga ikkitadan makhraj bersangiz, 3 pi taqsim 12 bo'ladi. 3 bilan 12 qisqarsa pi taqsim 4. Endi mana b'imiz arc cosinus y-ku, mana arc cosinus y teng bo'layapti. Mana b ni joyiga arc cosinus belgilaganmiz, qaytarib keltirib qo'ydik. Pi taqsim 4. Y'imiz endi ildiz osti 2 taqsim y 2 ga teng bo'ladi-da. Y ning ikkinchi qiymati ildiz osti 2 taqsim 2 mana. Ikkinchi ishlaganimiz uchun ikkinchi qiymati deb yozdim. Endi shunday qilib javobimiz, javobni mana tepadan yozyapman. Tepadan yozyapman. X ning birinchi qiymati ildiz osti 2 taqsim 2 bo'ldi. Y ning birinchi qiymati shu vaqtda ildiz osti 3 taqsim 2 bo'ldi. X ning ikkinchi qiymati nima bo'ldi? X ning ikkinchi qiymati mana hozir ko'rsataman sizga. Y. Mana. Ildiz osti 3 taqsim 2 bo'ldi. Y ning ikkinchi qiymati esa shu vaqtda mana ildiz osti 2 taqsim 2 bo'ldi. Javobimiz mana shu javob bo'ladi. Mana bizaga doskada ko'rib turganingizdek tenglama beryapti, trigonometrik tenglama. Va mana shu oraliqdagi ildizlarini, barcha ildizlarini topishimiz kerak ekan. Demak, nima qilamiz? Mana bu narsani bizga ozgina chalg'itish uchun, bizni ozgina chalg'itish uchun x bilan 3 pi taqsim 2 ni joyini almashtirib qo'yibdi. Ya'ni shunday almashtiradigan bo'lsak, quyidagicha bo'lib qoladi. Birinchi keling, makhrajini ishlab olaylik. Surati juda ham oson. Ya'ni 2 ko'paytirilgan sinus x ko'paygan cosinus x qilib yoyib yuborasiz. Keling, makhrajini birozgina tushunib olaylik, nima bo'layotganligini. 3 pi taqsim 2 pi ustidan x bo'lyapti. Bu narsa o'rtoqlar, mana e'tibor qiling, birlik alini chizadigan bo'lsak, mana bu y o'qi, mana bu x o'qi. Demak, mana bu birlik alanadagi 3 pi taqsim 2 nuqta bo'ladigan bo'lsa, mana shu joy bo'ladigan bo'lsa, shunga x qo'shilyapti. X qanaqadir mana bu.
Demak 4-chi chorakka tushib qolar ekanmiz. 4-chi chorak degan ekan. Mana shu narsa ichkari 4-chi chorakda aytayotgan ekan. 4-chi chorakda bilasiz kosinus musbat. Musbat bo'ladi, ismi o'zgaradi. Demak, musbatdan sinus x ga ismi o'zgaradi. Demak, mahraj nimaga teng ekanligi kelib chiqdi. Suratini yoyib olamiz. 2 ko'paytirilgan sinus x ko'paytirilgan kosinus x taqsim mahrajiga natijani qo'yamiz. Sinus x teng bo'lyapti 1 ga. Endi mana bular qisqaratdagi 2 ko'paytirilgan kosinus x teng bo'ladi 1 ga. Kosinus x topadigan bo'lsak 1 taqsim 2 chiqyapti. Endi o'ylab ko'ramiz. Kosinus x 1 taqsim 2 ni qachon oladi? X teng deymiz plus minus r kosinus 1 taqsim 2 bo'lishi kerak. Shunchaki 1 taqsim 2 ni qachon kosinus oladi? Qachonki pi taqsim 3 da, ya'ni 60 gradusda. Plusdan 2 pn davrini qo'shib qo'yamiz. Mana ke javobi chiqdi. Endi bizga mana bu oraliqda deganligi uchun n ga son berib, shu oraliqdagi qiymatlarni topib ketaveramiz. N ga 0 berganimizda, ya'ni keling buni 2 ta plus minus bo'lganligi uchun x 1 teng deyapmiz, pi taqsim 3 plus 2 pn deylik. X 2 teng deymiz, minus pi taqsim 3 plus 2 pn deylik. N ga 0 berganimizda bu nima bo'ladi? Pi taqsim 3 ni o'zib qoladi. Mana bunisi esa minus pi taqsim 3 bo'lib qoladi. Pi taqsim 3 ham, minus pi taqsim 3 ham shu oraliqqa tegishli bo'layaptimi? Qarayapmiz, yo'q. Mana bu tegishli bo'lmayapti. Sabab nimasa, mana manfiy oraliqlarni nazarda tutyapti. Ikkalasi ham manfiy. Ya'ni minus 2,5 pi dan 4 pi gacha minusdan oraliq nazarda tutilyapti. Demak, biz mana buni olsak bo'ladimi desa, yo'q, buni ham ola olmas ekanmiz, buni ham ola olmas ekanmiz. Ikkalasi ham bu oraliqqa tegishli emas. Ikkalasi ham bu tomonda o'ndiroqda joylashgan. N'ga 1 berganimiz foydasi yo'q, baribir mana bu oraliqdan chiqib ketaverar ekanmiz 1 bersak. N'ga 2 bersak bo'ladi. N'ga 2 beradigan bo'lsak, yo minusdan 2 bersak bo'lar ekan. Bu minusdan 4 pi bo'ladi. Keling shu minus 1 beraylik, birinchi minus 1 dan boshlaylik. Shunda qarang, pi taqsim 3 minusdan 2 pi bo'lib qoladi. Mana bu yerga minus 1 bersak. Bunga 3 tadan mahraj bersangiz 6 minus 5 pi taqsim 3. Bu minusdan 1 butun nimadir deganida. Bu ham minus 2 butun 3 ne degan. Mana bu ham minusdan 2 butun 3 va hokazo ketaveradi. Chunki mana bu 0 butun 3 va hokazo-ku. Mana minusdan 1 bersangiz minus 2 pi minus 0 butun 3 pi va hokazo manda ketaveradigan bo'lsa mana bu. Ya'ni mana bu oraliqqa hali yetib bormayman. Demak, bunda ham javob yo'q ekan. Bunda ham javob yo'q ekan. N ga minus 1 bersak-chi? Minus 2 bersak. Shunda pi taqsim 3 minus 4 pi bo'ladi. Bunga 3 tadan bersak pi minus 12 pi taqsim 3. Bu minus 11 pi taqsim 3. Mana bu bo'ladi. Oraliqqa kiradi. Bu 3 butun nimadir deganda 4 ga bormaydi hali. 3 butun nimadir degan. Bunisiga qarang. N ga minus 2 berganmiz, minus pi taqsim 3 minusdan 4 pi. Mana bergan minus 2 berdikda bu 2 bilan ko'payib minus 4 pi bo'ldi. 3 bersangiz minus 13 pi taqsim 3 bo'lib qoladi. Bu minus 4 butun nimadir pi degan chiqib ketib qoldi. Bu bo'lmaydi. Demak, faqatgina javobimiz minus 11 pi taqsim 3 bo'lar ekan. 10-chi savolga yetib keldik. 10-chi savolimizda mana shunday logaritmik tengsizlik berilyapti-da. Mana shu tengsizligimizda deyapti, nechta butun yechimi bor deyapti. Keling, logaritmik tengsizlikni bir musbat va manfiy bo'lishligini ko'raylik. Hozir manfiydan so'rayotganligi uchun manfiy bo'lishligini ko'raylik, ya'ni 0 dan kichkina. Qachon 0 dan kichkina bo'ladi? Aytaylik, logaritm a asosga ko'ra b bo'lsa, bilasiz, aniqlan sohasiga ko'ra a teng emas 1, a ham katta 0 bo'lish kerak, b ham katta 0 bo'lish kerak. Aniqlan sohasi bu. Aniqlanish sohasi. Birinchi o'rinda ana shu. Ikkinchi o'rinda qachon mana shu logaritm 0 dan kichkina son chiqadi? Bu qanday bo'ladi qarang, e'tibor bering. Logaritm
A asosga ko'ra B bo'lsa, birinchi holati manfiy bo'lishligi. Asos 0 dan katta, lekin 1 dan kichkina bo'lib turib, ko'rsatkichi 1 dan katta bo'lsa, manfiy bo'ladi. Ikkinchisi, asos 1 dan katta bo'lib turib, ko'rsatkichi 0 va 1 oralig'ida bo'lsa ham, bunday vaziyatda, demak, bilasizlar, manfiy bo'ladi. Bizdan nechta butun yechimi bor deyapti, qarang. Asos x turibdi. Hozir biz asosni 0 va 1 oralig'iga tashlaydigan bo'lsak, bu yerda butun son yo'q. Bunisidan birinchisidan ketadigan bo'lsak, bizdan so'rayapti, nechta butun yechimi bor deyapti. Biz butun yechimini qidirar ekanmiz, ya'ni butun yechim degani sizlar bilasizlar, -2, -3, -4 va hokazo, yo'lmasam 0, 2, 3, 4 va hokazolarni so'rayapti ular. Lekin mana bu oralig'da bilasizlar, butun son yo'q. Agar biz asosni mana x ni shu oraliqqa tashab qo'ysak, butun sonni qidira turib, bu oraliqqa tashaganimizda o'zi mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun mana bunisidan foydalanishimiz kerak. 1 dan katta. Asos x 1 dan katta. Ya'ni bir nimaga to'g'ri kelyapti. Endi qarang, nima qilamiz? Biz mana bu 3x plus 2 taqsim 4 ko'paygan 1 minus x ni 0 dan katta 1 dan kichkina oraliqqa tashlaymiz, mana ko'rsatkichi. Asosda esa x ni 1 dan katta oraliqqa tashlaymiz mana. Ana shuni ishlab oladigan bo'lsak, yechimi chiqadi. Aniqlan sohasiga ham e'tibor berishimiz kerak. 0 dan katta bo'lish kerak. Demak, boshladik. 3x plus 2 taqsim 4 ko'paygan 1 minus x kichik bo'lyapti 1 dan. Birinchi bu tomonni ishlab olay. Keyin bu tomonni ishlab olaman. Ha, bu narsani katta nolda ishlab olaman. Buni bu yoqqa minus chaqirsak, 3x plus 2 kutyapti. Minus 1 bo'lib o'tdi. Mahrajda bu 4 ko'paytirilgan 1 minus x kichik bo'lyapti 0 dan. 1 qo'yib bu tomonni ishlab olayapman. Bunga 4 minus 4x dan mahraj bersak, 3x plus 2 minus 1 har qaysiga ko'paysa minus 4 plus 4x taqsim mahrajda 4 ko'paygan 1 minus x kichkina bo'lyapti 0 dan. 3x ga 4x qo'shib olsak 7x minusdan 2 taqsim 4 ko'paytirilgan 1 minus x kichkina bo'lyapti 0 dan. Demak, bu yerda x teng bo'ladi 2 taqsim 7 va x teng emas 1 bo'ladi. Shunday keltirib qo'yadigan bo'lsak, mana yerga qarang, e'tibor qiling. 1 2 taqsim 7 mana edi va 1 mana bu yerda. 2 taqsim 7 o'zini olsak bo'ladimi yo'qmi degan savol tug'ilishi mumkin. Nega unday deyapmiz? Sababi siz mana ko'rsatkichi 2 taqsim 7 keltirib qo'ysangiz 0 teng 0 qilib qo'ya. Mumkin. Ya'ni 2 taqsim 7 ni javobga kiritsak bo'ladi. Sababini tushundingiz? Hozir 2 taqsim 7 ni mana bu x dan joyga keltirib qo'ysangiz, bu yer ko'rsatkich 1 bo'ladi. Logarifmda ko'rsatkichi 1 bo'ldi degani, buni qiymati 0 chiqdi degani. Logarifmda 0 chiqdi degan. Noqat'iy bo'lganligi uchun o'zini olyapmiz 2 taqsim 7 ni. Endi qarang. Mana buni noqat'iy qilib qo'ysak ham bo'ladi-da, shuning uchun. Mana shuni noqat'iy qilib qo'ysak ham bo'ladi. Endi qarang. Mana oraliqni ajratdik. 1 dan katta son qo'yadigan bo'lsak, manfiy bo'ladi, bir musbat bo'ladi. Manfiy, musbat, manfiy. Bizaga 0 dan kichkina oraliqlar, ya'ni mana bu oraliqlar va mana bu oraliqlar javob bo'lsin deyapti. Aniqlan sohasiga mana shu joyda aniqlan sohasini keltirib qo'yadigan bo'lsak, mana bu yerda 0 bo'lsa, 0 dan bu yoqqa qarab yurishqa deyapti-da. Mana shu yerda yechim bo'lsin deyapti. Endi qarang, e'tibor bering. 0 2 taqsim 7 bo'lib qolyapti. 2 marta bo'yalgan va 1 dan cheksilgan 2 marta bo'yaldi. Endi bunisini ishlaymiz. 0 dan katta oraliqda ishlaymiz. 3x plusdan 2 taqsim 4 ko'paygan 1 minus x katta 0. Bu oraliqda ishlaydigan bo'lsak, qarang. X teng minus 2 taqsim 3 va x teng 1 emas 1. Minus 2 taqsim 3 va mana bu yerda 1 bor desakda, birdan katta sonlarni keltirib qo'yar ekanmiz, manfiy, musbat, manfiy bo'ladi. Musbat bo'lsin deyapti, mana buni olamiz. Hozir bu yerda yechim chiqmayapti. Nega desangiz, sababi hozir biz bularni birlashtirib yuborsak, qarang qanday bo'lib qoladi. Mana bu yerda -2 taqsim 3, mana bu yerda 0
ve 2 taksim 7. 2 taksim 7. Ama bir de 1 bulsa. Karın, minus 2 taksim 3'den 1 de yaptı. Minus 2 taksim 3'ü 1. Bana bunusu. Şimdi bunusunu karın ne de yaptı. 0'dan bir karıp git yaptı bana. 0'dan bir karıp anıklan sokası. Ve 2 taksim 7'den bir karıp git yaptı. En kub bu yılın oralık mı bu kaldı ama hazırsa. Şimdi karın da. Bekka büyüm kiti yaptı. Bana büyüm kiti yap karın. Bırım kiti yap. İki madde buldu. Az en kub bu yılın oralık mı şunu deyip. Kurun yaptı sizge. Lekin bu yemez. Ne gelseniz? 0'u 2 taksim 7. Bana şu aralıktaki, yarım intervaldaki. Cevaplarını getirip koysak, bana bir başkaca çıkıp kola, bir başkaca çıkıp kola. Az kurasız. Ne için ne deyip ben? Sebabı, bana bu 2 taksim 7 digeni bu. Mesela şu yerden kelin, 1 taksim 7 digen var ki, bana şu aralıkta 1 taksim 7. Şunu getirip tekşirip göreylik, kandayı bulakarın. Logarifm, asası 1 taksim 7. 3 köpeytirilgen 1 taksim 7, 3 taksim 7, plus'tan 2 taksim. 4 köpeytirilgen 1 minus 1 taksim 7. Buna ne bulakarın? Köpeytirsek 14, 3'te kutsak, logarifm 1 taksim 7 asusuna göre, 14, 17 taksim 7, makhrajı karın. 7, 1 ayırsak 6. 4 köpeygen 6 taksim 7. 7 ile kıskarsa, bu narsa logarifm 1 taksim 7 asusuna göre 17 taksim 24 bo'layapti qarang. Ko'ryapsizmi? Nima bo'lgan? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bizani mana bir chalg'ituvchi narsalar bo'lib qolyapti. Bu oraliqdagi yechim javob bo'la olmaydi. Oraliq javob bo'la olmaydi. Nega desangiz, mana bu hozir birdan 0 dan kichkina, bu ham 0 1 oraliqda, bu ham 0 1 oraliqda. Bundan 0 dan katta son chiqadi. Musbat chiqadi mana. Ko'rsatkichi ham 0 1 oraliqda, asosi ham 0 1 oraliqda, ko'ryapsizmi? Demek bunday vaziyat bo'lgandan keyin bilasizlar, sizlar logaritm chiroyli tushungan bo'lsangizlar, ko'rsatkichi ham, asosi ham 0 1 oraliqda bo'lsa, bunday logaritmlardan musbat qiymatlar chiqadi. Demek bundan musbat bo'lsa, bizdan 0 dan kichkina so'rayapti. Shu yechim bo'la olami? Bo'la olmaydi. Faqatgina bitta yechim bo'la, u ham bo'lsa 0 ga tenglashtirib qo'yadigan qiymati 2 taqsim 7 ni oladi. Tamam. Boshqa nima yo'q, oraliq yo'q bunda. Bunisini ishlasangiz ham shu narsa chiqadi. Demak, butun yechimi deyapti, butun yechimi yo'q bu misolda. Mana shu savolimizni yaxshilab o'qing, chunki bu savol geometrik progressiyaga aloqador bo'lyapti, ya'ni mana shu savolimizda x ni qanday qiymatlarida mana shu ko'rib turgan sonlarimiz ketma-ketlik geometrik progressiyani ketma-ketligi bo'lib qolar ekan. Ya'ni mana shu ketma-ketlik geometrik progressiya bo'lib qolar ekan. Bilasizlar, mana shu orada turgan sonimiz o'zidan oldin kelgan va o'zidan keyin kelgan sonlarni ko'paytmasini ildiziga teng bo'ladi. Ya'ni 3-chi darajali ildizda x teng bo'ladi ildiz ostida mana bu o'zidan oldin kelgan va o'zidan keyin kelgan sonlar ko'paytmasiga. Ya'ni x ni ildizdagisini 1 taqsim 2 deb olsak, x ni 4-chi darajali ildizdagini 1 taqsim 4 deb olsak, demak x ni 1 taqsim 3-chisi teng bo'ladi. Bilasizlar, asoslar bir xil bo'lsa darajalar qo'shiladi. X ni 2'den beri asla koşu yubararken asla derecelerini 3 taksim 4 bölü yaptı. Şimdi bunu yakılsak bu lakarın. X'de 1 taksim 3'üncüsü teng bölü yaptı. X'ni 3 taksim 4'üncüsünün 1 taksim 2'üncüsü kısak. Çünkü bana bu ildiz var ki bana. Yani şunu 1 taksim 2 kılı aldık. Ve kaos içindeki derece bulan kaos taşkardaki derece bu asla birbirine köpeyar. X'de 1 taksim 3'üncüsü teng bölü adı. X'de demek ki yaxshilab e'tibor beringlar. 3 taqsim 8 bo'ladi. Ko'paytirib yuborsak. Buni bu yoqqa minus qilib o'tkazsak yoki buni bu yoqqa minus qilib o'tkazadigan bo'lsak nima bo'ladi? Diqqat qiling. X ni 1 taqsim 3-chisi kutib olyapti. Buni bu yoqqa minus qilib o'tkazaylik. X ni 3 taqsim 8-chisi teng bo'lyapti. Mana buni joyida 0 qoladi. Endi bu kichkinami, bu kichkinami desa, bu 8 taqsim 24 bo'ladi. Bu 9 taqsim 24 bo'ladi. Demak, mana bu kichkina ekanligi bilinib qoldi. Tushunyapsizmi? Mana makhrajlarni bir xillikka keltirsak,
Bunu suratini ham 8 ga ko'paytiramiz, makhrajini ham 8 ga ko'paytiramiz. 8 tasim 24. Shuning uchun keling buni bu tomonga o'tkazib olaylik. Xato bo'ldi ozgina. Ya'ni mana buni qoldirib turib, buni bu yerga minus qilib chaqirsak, 0 qolyapti. Bu kutib olyapti. X ni 3 tasim 8-inchisi. Bu yerga minus qilib keldi mana. X ni 1 tasim 3-inchisi. Endi qarang nima qilamiz? Kichkina darajasi, mana 1 tasim 3 chiqarib ketamiz. Shunda 0 teng bo'la, x ni 1 tasim 3-inchisini chiqarib ketsak, nima qoladi qarang? X ni 3 tasim 8-inchisidan ayiramiz 1 tasim 3-inchisini. Minusdan 1 qoladi buning joyida. Endi nima bo'ladi qarang? 0 teng bo'ladi, x ni 1 tasim 3-inchisi ko'paytirilgan. Bunga 3 tadan, bunga 8 tadan. Shunda 9 dan 8 dersak, x ni 1 tasim 24-inchisi minusdan 1. X ning 0 bo'ladi, x ning 1 bo'ladi. 0 ga aylantiradigan qiymatlar mana. Demak, qanday qiymatlarda deyapti? 1 qo'ysak ham, 0 qo'ysak ham, mana shu nimamiz, tengligimiz bajarilar ekan. Eslatib o'tamiz, bu Optima 2018-yil varianti bo'lyapti. Ozgina bosmalarda xatolar ketib qolgan. Mana shu savolimizda ham hozir bir qancha xatolari bor. Variantlarida shuni to'g'ri qabul qilishingizni so'rab qolardik. Agar mana shu variantlar yechimini ko'rib boryapsiz, agar sizda qandaydir ishlanishlar bo'yicha savollaringiz bo'lsa, yo'q, bu bunaqa emas, mana bunday ishlanadi, mana bu joyda xato qilib ketdingiz degan fikrlaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada qoldiring, fikrlaringizga to'liq javob beramiz, kommentariya ham o'zida. Yo'q bo'lmasa, o'tgan safargi birinchi qismda telefon raqam qoldirganmiz, shunga Telegram orqali bog'lanib, o'z fikrlaringiz, savollaringizni screenshot qilib jo'natib, bizga mana shu joyda bunaqa bo'lardi, qanday bo'lib ketib qopti degan savollarni bemalol bersangiz, biz har qanday savollaringizga javob berishga tayyormiz. Keyingi savolga o'tamiz, 12-chi savol. Navbatdagi 13-chi savolni boshladik. Bu savolimizda aytayapti, mana shu funksiyamizni minimum nuqtasini topasan deb savol bergan. Biz qarang, e'tibor bering, minimumini topish boshqa narsa, minimum nuqtasini topish boshqa. Demak, minimumini so'rasa, biza mana bu minimum nuqtasini berilgan funksiyamizga keltirib qiymatini topar ekanmiz. Demak, nima qilamiz? Birinchi qiladigan ishimiz berilgan funksiyamizdan hosil olamiz. Ya'ni y' barobar 4 olinga tushsa x ni kubi minus 4 ln x dan hosila 1 taqsim x bo'lib 4 taqsim x bo'lib qoladi. Hosil olib 0 ga tenglaymiz. Hosil olar ekanmiz 0 ga tenglar ekanmiz. Demak 4x kub minus 4 taqsim x teng 0. 4 ni chiqarib ketsakda x dan makhraj berib yuborsak x 4-inchisi minus 1 taqsim x barobar 0. Surati x teng 1 bo'ladi, makhraji x teng emas 0 bo'ladi. Qarang nima qilamiz? Mana bu makhraji 0 bo'lsa, mana bu surati 1 bo'lsa, ko'paytuvchi oraliqlarga ajratsak, mana bu joyga birdan katta sonlarni keltirib qo'ysak musbat bo'ladi, birdan kichkina sonlarni keltirib qo'ysak manfiy, manfiy sonlarni keltirib qo'ysak bir. Demak, musbat bo'lib, mana manfiy bo'lib, yana manfiy bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Demak, masalan, minus 3 bor. Masalan, shu yerga minus 3 ni keltirib qo'ysangiz, plus minus 1 bo'lar ekan, kechirasiz, mana bu yerda minus 1 ham mana bu joyda 0 ga aylantiradi. Chunki minus 1 ning 4-inchi darajasi ham baribir 1 bo'ladi. Birdan 1 dersangiz 0 bo'lib ketadi. 4 ta oraliq ajralib ketar ekan. Endi qarang, minus 1 taqsim 2 keltirib qo'ysangiz, mana bu musbat bo'ladi. Chunki minus 1 taqsim 2 ni keltirib qo'ysangiz, bu yerda plus 1 taqsim 4 bo'ladi, manfiy bo'ladi. Mana bu ham manfiy bo'ladi. 2 ta manfiy musbat bo'lib ketadi. Mana bu yerga endi qarang, minus 2 bor. Minus 2 ni keltirib qo'ysangiz, yuqorisi musbat bo'ladi, pasti minus 2 manfiy bo'ladi. Demak, musbat manfiy bo'lsangiz manfiy. Biz bilamiz, agarda plusdan minusga o'tsa, plusdan minusga o'tsa, demak, plusdan minusga o'tyapti. Maksimum nuqtasi bo'ladi, minusdan plusga o'tsa minimumi bo'ladi. Minimum nuqtasi bo'ladi. Hozir bizda minimum nuqta minus 1 va 1. Nima uchun? Chunki minusdan plusga o'tyapti.
minusdan plusga o'tsa, bu minimum nuqtasi bo'ladi. Minimum nuqta mana shular. Minimum nuqtalari bo'ladi. Demak, minimumini topsa, joyiga keltirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu savolimizda ham yana kamchilik bor javoblarda, chunki javoblarda faqatgina bir xil olyapti ular. Mana o'zi ko'rib turibsiz. Agarda biron bir savollaringiz bo'lsa yoki ishlanish bo'yicha e'tirozingiz bo'lsa, marhamat kommentariyada yozishingiz mumkin yoki bo'lmasam, mana bu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi savolga o'tyapmiz. Demak, 14-savolda aytayapti, mana shu berilgan ketma-ketlik arifmetik progressiyani tashkil qilar ekan. Agar arifmetik progressiyani tashkil qiladigan bo'lsa, mana shu arifmetik progressiyani barcha musbat hadlari yig'indisini toping deyapti. Endi qarang, mana bu orasidagi farqi deymiz, arifmetik progressiya degandan keyin minusdan 0.5 ga teng bo'lib qoladi. 0.5. Ya'ni 5.6 dan 5.1 da ayirmaysizda, keyingi hatto oldingi hadni ayirasiz. Ya'ni dni topish uchun 5.1 dan ayiramiz 5.6 ni. Deymiz shunda minusdan 0.5 chiqadi. A birimiz ko'rib turibsiz 5.6 ga teng. Barcha musbat hadi deyapti. Musbat hadga borishdan oldin shunday kichiklashib boraveradi. Sonlar kichiklashib mana 5.6 dan bu yoqqa qarab kichiklashib 4 ga boradi, va hokazo 3 ga, va hokazo boraveradi. 3.nimadirlay borishi mumkin. 0 ga kelib, keyin bir minusga o'tib ketadi. Va chegaralab turuvchi 0. Tushunyapsizmi? Demak, 0 bo'lish uchun mana bu yergacha nechta xat bor? Enta. Shuni topishimiz kerak. Ya'ni yig'indisini topishimiz uchun bu ham musbat-ku bu. Mana shular musbatlarning hammasini yig'indisini top deyapti. Uning uchun nima qilamiz? Oxirgi hadini 0 bo'lib qoladimi yo'qmi shuni topamiz. Oxirgi hadini biz bilamiz AN. Shu 0 bo'ladimi yo'qmi? Shuni topamiz birinchi qiladigan ishimiz. Endi AN ni topadigan bo'lsak, A1 plus N minus 1 ko'paytirilgan D. Endi nima qilamiz? Qarang, AN ni joyida 0 keladi. A1 ni joyida mana 5.6 ga teng. Plus n nechtaligini bilmaymiz, deymiz minusdan 0.5 ga teng. Endi ichkariga ochib chiqadigan bo'lsak har qaysini. Shunda 0 barobar 5.6 plus minus kechirasiz, minus 0.5n plus 0.5. Mana bu ikkalasini hisob-kitob qilib qo'yadigan bo'lsak 0 barobar 6.1 minus 0.5n. Buni buyoqqa plus qilib o'tkazib yuboradigan bo'lsak 0.5n teng bo'lyapti 6.1 ga. N teng 61 taqsim 5. Bu degani 12.5 degani. 12.5. O'z o'ylab ko'ring. Masalan, raqamlarni sanayotganingizda siz yarimta yoki boshqa soni mana bunday chiqmaydi. Soni aniq chiqadi. Yo 12 yo 13. Tushunyapsizmi? Butunlik so'm mamlaqangi bir 10 lik kasr kelib qolmaydi. Yo masalan bir kasr ko'rinishda nechtaligi chiqmaydi. Nechtaligi doimo aniq sonlarda chiqadi. Yo 13 da, yo 14 da, yo 15 da. Mamlaqangi yarim, 12.8 bunaqangi narsalar chiqmaydi. Demak, bundan xulosa olishimiz kerak, oxirgi hadi 0 bo'lmaydi. Xo'p, oxirgi hadi nima bo'ladisa 5 ta deyapsiz-ku, bunday bo'lishi mumkin emas, mana o'tib ketib qoldik. Demak, 12 ta bo'lishi mumkin. Hadlar soni 12 talik kelib chiqdi. Endi A endi topib olsak bo'ladi 12 talikdan. Buni tushundingmi, nima uchun 12 ta bo'lishi? Nima uchun 13 ta emas? 13 ta bo'lsa mana bu yerga o'tib ketib qoladi. Manfiyga o'tib ketib qoladi 13 ta bo'lsa. 12 ta. A birni joyiga 5.6 plus n ni joyiga 12 ta bo'lsa, 12 dan 1 ayirsak 11 ko'paytirilgan d ni joyiga 0.5 minusdan. Qarang nima bo'ladi? A nimiz shunda 5.6 ayrilgan 5.5 bo'ladi. Bu 0.1 mi? Qarang, mana shu yerdagi hadimiz 0.1 chiqib qolyapti. A d ni o'zi 0.5 bo'lsa, 0.1 dan 0.5 ayirsangiz, mana bu yerga o'tib ketib qolasiz, minus 0.4 bo'ladi. Tushunyapsizmi? Ya'ni manfiyga o'tib ketib qolyapmiz. Shuning uchun 13 ta demadik-da, 12 ta dedik. Mana topildi.
Şunu topishga qiynalib qolasiz. Boshqa joy oddiy, boshqa joy arifmetik progressiya juda nihoyatda oddiy bo'lib qoladi. SN yig'indini topar ekamiz, A1 plus AN taqsim 2 ko'paytirilgan L. SN barobar shunda A qiymatlarni keltirib qo'yadigan bo'lsak, A1 ning joyiga 5.6 qo'shilgan AN ning joyiga 0.1 taqsim 2 ko'paytirilgan N ning joyiga 12. 12 bilan 2 qisqarsa 6, buni hisob-kitob qiladigan bo'lsak, qarang. E'tibor qiling. 5.6 ga 0.1 ni qo'shsak, 5.7 ko'paytirilgan 6. Demak, 42 ning x 4 tilda 30 bo'la 34.2 degan natija chiqar ekan. Javobimiz 34.2. Keyingi savolga o'tamiz. Demak, bizga ko'rib turganingizdek integral boshlang'ich funksiya olish talab qilinyapti. Aniq integral olishimiz kerak. Newton-Leibniz formulasidan foydalanib ketamiz bunaqa misollarda. Mana chegara berilyapti. Undan oldin kerak mana bu ichkarini bir chiroyli qilib boshlang'ich funksiyasini olsak-da, keyin oxirida mana chegarani qo'yib yuborsak. Demak, boshlang'ich qarang. Buni alohida-alohida makhraj qilsak, birinchi ishimiz alohida-alohida makhraj. 2 taqsim cosinus kvadrat x plus 3 tangens x taqsim cosinus kvadrat x. Endi diqqat qiling, mana shu joyda bundan boshlang'ich funksiya olar ekanmiz. Mana shundan demak 0 pi taqsim 2 4 gacha boshlang'ich funksiya olar ekanmiz. Dx alohida alohida demak boshlang'ich funksiya olsak bo'ladi. Ya'ni integral 0 dan pi taqsim 4 gacha 2 taqsim cosinus kvadrat x'dan dx integral olyapmiz. Plus 3 tangens x taqsim cosinus kvadrat x dx boshlang'ich funksiya olyapmiz. Chegara 0 dan pi taqsim 4 gacha. Pi taqsim 4. Endi qarang. Mana bu narsa 2 ni tashqariga chiqaradigan bo'lsak, integral belgisidan tashqariga chiqaradigan bo'lsak, qarang. Boshlang'ich funksiya 1 taqsim cosinus kvadrat x dx bu tangens x ga teng bo'lib qoladi. Tangens x ga teng bo'lib qoladi. Demak, mana shuni joyiga bo'lsa tangens x qo'ysak bo'ladi boshlang'ich funksiyasi. Va chegarasi 0 dan pi taqsim 4 gacha. Plus mana bu narsa. Demak, chegara 0 dan pi taqsim 4 gacha integral 3 tangens x taqsim cosinus kvadrat x dx. Bungacha qiynalmaysiz, lekin mana bu joyga kelganda birozgina abituriyentlar shoshib qolsa. Mana bu uchun tashqariga chiqarib ketsak bo'ladi. Hozir son tashqariga chiqarish mumkin integral belgisidan tashqariga. Keling, mana bu ichkaridan boshlang'ich funksiya olib ko'raylik. Demak, integral olyapmiz, chegarani oxirida qo'yib olamiz. Tangens x taqsim cosinus kvadrat x dan boshlang'ich funksiya olyapmiz. Buni biz dx deylik. Buni biz quyidagicha qilsak bo'ladi. Integral tangens x ni bunday qilib yozaman. 1 taqsim cosinus kvadrat x ko'paytirilgan tangens x deb yozaman. Nima farq qilibdi? Ko'paytirsam 1 ga baribir men bu holatga kelib qolaman va davom ko'paytirilgan dx. Dx ning ma'nosini men integral 1-chi qism, 2-chi qism, 3-chi qism, 6 qismni dars qilganimizda o'sha videoda mana bu dx ni dv ni ma'nosi bor. Bu bo'yicha degan ma'no bildiradi. Hozir siz x bo'yicha integral olayotganligingiz uchun siz dx qo'yasiz. Agar v bo'yicha bo'lsa, hosil olasizmi, integral olasizmi? V bo'yicha hosil olsangiz dv qo'yasiz, x bo'yicha hosil olsangiz dx qo'yasiz. Endi qarang nima qilamiz. Tangens x ni v deb belgilasak, tangin ikkala tomondan hosil olib yuborsak, tangens x dan hosil mana. Tangens x dan hosil olsam, mana bu ko'rinishga kelib qolaman. 1 taqsim cosinus kvadrat x, 1 taqsim cosinus kvadrat x teng bo'lyap v dan hosila 1 deb beradi. Qarang. Bu yerda tenglik chap tomonda x bo'yicha hosil olayotganligimiz uchun dx qo'yamiz. Bunda v dan hosila 1 bo'ladi-da, v bo'yicha hosil olayotganligimiz uchun dv qo'yamiz. Endi dx topsalaringiz bu dv ko'paytirilgan cosinus kvadrat x bo'ladi. Cosinus kvadrat x. Buni buyoqqa proporsiya qilib yubordik-da. Endi joyiga keltirib qo'ysak, qarang qanday ko'rinishga kelib qoladi mana. Dx joyiga mana buni keltirib qo'yapmiz. Shunda integral bo'lyapti. Mayli chegarani ham qo'ydik, nima qo'ymadik, nima shuni yozmay dedim-da, vaqt ketmasin dedim. Shunga ham pi taqsim 4 gacha chegara
oxirda qo'yib olsak-ham bo'lardi. Hay mayli, qo'yib chiqdik mana. Xo'p, 1 taqsim cosinus kvadrat x ko'paytirilgan tangens x dx ni joyiga mana dv ko'paytirilgan cosinus kvadrat x. Tangens x ni ham belgilash kiritgandik biz v deb. Keling shuni joyiga v qo'yamiz. Tangens x joyiga endi tangens x emas, belgilash kiritgan v ni qo'yamiz. Shunda cosinus kvadrat x la qisqarib ketadi. Endi v bo'yicha integral olyapti. Ha, bo'ldi, bularni bilamiz. Mana bularni bilamiz. Ya'ni v bo'yicha integral olishdi 0 dan pi taqsim 4 gacha v dv. Demak, v bo'yicha integral olsak, v ni ikkinchi taqsim 2 bo'ladi. Chegara pi taqsim 4 dan 0 gacha. 0 dan pi taqsim 4 gachada. V ni biz tangens x degandik. Joyiga keltirib qo'ysak, tangens kvadrat x taqsim 2 chegaramiz pi taqsim 0 dan pi taqsim 4 gacha. Pi taqsim 4 ni keltirib qo'ysak, tangens 1 bo'ladi. 1 ni kvadrati baribir 1, 1 taqsim 2. Tangens 0 da, sinus 0 da 0 ga teng. Demak, bundan 1 taqsim 2 degan natija chiqyapti. Biz hozir mana buni ishlab oldik. Bundan chiqqan natija 1 taqsim 2 chiqdi. 6 3 ham bor. 3 ham bor, qarang. Mana bu ham pi taqsim 4 ni keltirib qo'ysangiz 1 chiqadi. 2 ga ko'paysa 2 ni o'zi bo'lib qoladi. 2 ni o'zi bo'lib qoladi. Plus mana bu 3 taqsim 2. Bu 2 kere 2 4, bu 3 ni qo'shsalaringiz 7 taqsim 2 degan natija chiqadi. Javobimiz 7 taqsim 2 bo'lar ekan. Menimcha tushundingiz, bundan chiqqan natijaga bundan chiqqan natijani qo'shib yubordik oxirda. Bu siz uchun muammo emas, qo'shib yuborish. Eng muammo bo'lgan joyi mana shu joyda ozgina qiynalishingiz mumkin. Boshlang'ich funksiya olishda. Javob 7 taqsim 2 yoki 3.5. Mana ko'rib turganingizdek, bizga arifmetik progressiya berilgan, savol ham chiqib keldi. Xo'p, mana shu arifmetik progressiyani barcha manfiy hadlari yig'insin topishimiz kerak ekan. Demak, siz bilasiz, manfiyga musbat, manfiydan musbatga o'tishdan oldin 0 ni bosib o'tish kerak. Ya'ni 0 dan keyin musbat keladi yoki 0 dan keyin manfiy keladi. Keling shuni oxirgi mana shunday kelib, mana a-nimiz 0 bo'ladimi yoki yo'qmi? Bundan oldingi misolimiz ham xuddi shunday edi, faqat unda barcha musbat yechimlari yig'indisini so'ragan edi. Endi qarang, a1imiz -5.6 ga teng bo'lyapti ekan. D'imiz esa ko'rib turganingizdek 0.6 ga teng bo'lyapti. Plusdan 0.6 ga teng bo'lyapti dedi. Bundan buni ayirasizda, bu plus u ketadi-da 5.6 ayrilgan 5 bo'lib qoladi. 0.6 bo'lib qoladi. A n'imiz 0 bo'ladimi yoki yo'qmi shuni ko'ramiz. Endi a n degani a1 plus n minus 1 ko'paytirilgan d. A1 da joyi a n da joyiga 0 teng a1 da joyiga -5.6 plus n minus 1 d ni joyiga esa mana 0.6. Har qaysiga ochib chiqadigan bo'lsak, quyidagicha bo'lib qoladi. -5.6 plus 0.6 minus 0.6. Mana bu yerda n ham bor. N deb kiritdik mana -0.6. Mana bu ikkalasini hisoblashtiradigan bo'lsak, quyidagicha bo'ladi, qarang. Bu -6.2 bo'lib qoladi. Mana ikkalasini qo'shib yuborsangiz 12-nikisi bir dilda bo'ladi-da 5 emas, 6. Minusdan 6.2 bo'ladi. Plus 0.6 n. Buni bu yoqqa plus qilib o'tkazsak 6.2 teng 0.6 n. Ikkala tomonni 10 ga ko'paytirib yuborsangiz 62 bo'lib qoladi, bu 6 n bo'lib qoladi. 10 ga ko'paytirib yubordik-da. Shunda 62 taqsim 6 bo'ladi. Ikkala tomonni 6 ga bo'lib yuborsak bu yerda esa n qoladi. Endi bu 10.3 va hokazo degan teng n. N'imiz 10 ekanda, boyna 12 butun nimadir chiqdi, 12 ni o'zini olgan edik-ku. Endi bilasiz, sanashda ishlatiladigan sonlar, virgulli sonlar, butun manaqa 10 li kasrli sonlar bo'lmaydi, aniq sonlar bo'ladi. Natural sonlar bo'ladi. Sanashda ishlatiladigan sonlar doimo natural sonlar bo'ladi. Endi qarang. Chunki sanayapmiz, nechta xat borligini sanayapmiz.
nechta xat borligini sanaganimizda bunaqangi sanoqda bunaqangi sonlar ishlatmaymiz. Buni juda yaxshi bilasiz. Endi qarang nima qilamiz. N'imiz 10 ga teng ekanligini xulosa qilib oldik. Hozir markerni almashtirib olaylik. Endi 10 ga teng ekanligini bildik. N teng 10. Endi n'imiz 10 ga teng bo'lgandan keyin biz A endi top olsak bo'ladi endi. A1 joyiga A1 plus N minus 1 ko'paytirilgan D bor-ku, mana shu formulaga qo'yapmiz. A N teng A1 joyiga minus 5.6 plus 10 minus 1 9 D joyiga esa mana 0.6. Bu bo'ladi qarang, minus 5.6 plus 5.4 bo'ladi. Bu minusdan 0.2 bo'ladi. Mana A N chiqdi. Endi yig'indisini so'ragan SN'da endi. A1 plus N AN taqsim 2 ko'paygan N. Mana. N 10 ta xat bo'lyapti. Mana 10 chiqdi N'imiz. A1 da joyiga minus 5.6. AN da joyiga minus 0.2 taqsim 2 N da joyiga 10. Bu narsa minus 5.8 taqsim 2 ko'paygan 10. Buni 2 ga bo'lib yuborsak, 2 ga bo'lib yuborsak 2.9 bo'ladi. 10 ga ko'paytirsak minusdan 29 bo'ladi javobimiz. Mana ko'rib turganingizdek, 17-chi savolni doskaga chiqardik. Demak, bu savolda aytayapti, mana shu tenglamamizni, ildizlarini topishimiz kerak ekan. Biz ko'rib turibmiz, bu misolimizda harflar va noma'lum x qatnashyapti. Nima qilamiz? Quyidagicha qilib olamiz. E'tibor bering, makhrajda bir bor desakda proporsiya qilib yuborsak, mana buni o'zini bitta deb qarasak, bu shuni yon boshiga ko'paytma bo'lib o'tadi. Qarang, x 4-chisi minus a ko'paytirilgan b barobar a minus b ko'paytirilgan x kvadrat. Va buni bu yoqqa minus qilib o'tqizsam, x 4-chisi minus a minus b ko'paytirilgan x kvadrat, mana davomi. Minus a b barobar bu yerda o'tib ketgandan keyin bu tomonga 0 qoladi. Mana key. Endi x kvadratni biz qandaydir t deb belgilasak va joyiga keltirib qo'ysak, mana bu bilganingizdek t kvadrat bo'ladi minus a minus b ko'paytirilgan bu t bo'ladi minus ab barobar 0. Endi diskriminant topadigan bo'lsak, b kvadrat b ni joyida mana bu turibdi, ya'ni a minus b ning kvadrati minus 4 ab bo'lish kerak. Mana bu ham minus bo'lganligi uchun plus 4 a asa bo'lish kerak. Ayimiz bu s ni joyida ab kelyapti. Endi qarang nima bo'ladi? Buni yoyib yuboradigan bo'lsak, diskriminant xullas a plus b ning kvadrati bo'lib qoladi. Qavsdan tashqarida. Nega desangiz, mana buni yoyib yuborganingizda a kvadrat minus 2 ab bo'ladi. Minus 2 ab bilan plus 4 ab hisoblasa, plus 2 ab bo'ladi. Plus 2 ab mana buni yoyilishida bor. Endi qarang nima qilamiz? T1 topamiz. T1 topadigan bo'lsak, e'tibor qarating. T1 topadigan bo'lsak, b ni joyida mana bu a minus b ildiz ostida d bo'lish kerak. Minus ildiz ostida d bo'lish kerak. Ildizdan a plus b chiqadi. Taqsim 2a bo'lish kerak. Aimiz ko'rib turibsiz, mana bu yerda 1 ga teng bo'lib qolyapti. Endi minus ta'sir qildirib yuborsak, a minus b minus a minus b taqsim 2. Endi mana bular qisqarib ketsa, minus 2b taqsim 2. 2 la qisqarsa, minusdan b bo'ladi. Qarang, biz buni javobga olalamizmi yoki javobga ololmaymizmi? Uni mana bu shart hal qiladi. Nega? Chunki shartda aytyapti, b katta 0 deyapti. B katta 0 bo'lsa, b 1 2 3 4 5 6 va hokazo sonlar bo'ladigan bo'lsa, oldida minus yo'qolmaydi. Agar shu yerda b 0 dan kichkina bo'lganda edi, oldidagi minus b ni o'zi ham minus. 2 ta minusimiz plus bo'lib ketgan bo'lardi-da, mana bu yerga keltirib qo'yganimizda juft daraja plus songa teng bo'lib qolgan bo'lardi. Hozir mana bu yerdagi juft darajamiz minus songa teng bo'lib qolyapti. Shu sababdan biz buni javobga olib keta olmaymiz. Endi t2 ni topadigan bo'lsak, xuddi shuni mana bu yer plusligi a minus b plus a b taqsim 2. Endi mana bu qavsni shundoq tashlab yuborsak bo'ladi, chunki oldida hech qanday minus yo'q. Minus b plus b qisqarib ketadi. Aga a ni qo'shsak 2a bo'ladi, makhrajda esa 2. Bular qisqarib ketsa a ni o'zi qoladi. A 0 dan katta deyapti.
Demek 0 dan katta deganligi uchun biz mana bu yerga keltirib qo'ysak bo'ladi bemalol. X kvadrat teng bo'ladi a ga. Lekin boyna minus b ni keltirib qo'ya olmaymiz-da, chunki mana bu juft daraja minus b ga teng bo'lib qoladi. Endi bundan ildiz chiqarib olsak, x birimiz ani o'zi chiqadi ildizda, x ikkimiz esa minusdan ildizda chiqadi. Plus minusdan chiqardi-ku. Buni bitta qilib yozishimiz mumkin, plus minus ildiz ostida a deb. Javobimiz ana shu bo'ladi. Mana doskada savol chiqdi. E'tibor qiling. Mana shu kub xadimiz bor ekan. Shu kub xad berilgan bizaga. Mana shu kub xadni x minus 1 ga bo'lganda qoldiq topishimiz kerak ekan. Uning uchun nima qilamiz? Bezo teoremasidan ketadigan bo'lsak, biz Bezo teoremasi haqida mavzu qilganmiz. Buni siz juda yaxshi bilasiz, chunki siz variantni ko'ryapsiz. Variant yechimlarini ko'rayotgan bo'lsangiz, demak, anchagina xabaringiz bor. Matematikadan o'zi yakun qilib, endi variantlarga o'tgan bo'lasiz. Odatda. Biz Bezo teoremasida bo'luvchini 0 ga tenglar edik. X minus 1 ni 0 ga tenglaymiz. Va x topsak, bu yoqqa 1 bo'lib ketadi. Endi qayerda x ko'radigan bo'lsak, qiymatini shunday keltirib qo'yadigan bo'lsak, qoldiq ketchiqa. Shunday qilib qoldig'imiz, qoldiqni katta q harfi bilan belgiladi. Mana qoldiq deb yozay. Barobar 1 qo'yib chiqamiz ham x lar joyiga. 1 ni 4-tasi baribir 1, 1 ni kubi baribir 1, 3 ko'paytirilgan 1 ni kvadrati baribir 1 plus 2 ko'paytirilgan 1 plusdan 2 ga teng. Endi mana buni qo'shadigan bo'lsak 2, 3 kara 1 3, 2 ni qo'shsak 5. 2 kere 1 2 5 ni qo'shsak 7 qo'shib yuboradigan bo'lsak 9 degan natija bo'lar ekan. Keyingi 19-savolga o'tamiz. Javobimiz 9 bo'ldi. 19-misolda mana shunday arklik ko'rinishdagi, mana arktangens ko'rinishdagi bir trigonometrik tenglama beribdi. Mana shu tenglamamizni ishlash talab qilinyapti. Eng avvalo yaxshilab e'tibor bering. Mana bu joyga e'tibor bersak, kosinus kvadrat x taqsim 2. Biz bilamiz, kosinus kvadrat alfa taqsim 2 degani bu 1 plus kosinus alfa taqsim umumiy holatda 2 bo'ladi. Buni bilasizlar. Endi shunday shuni keltirib qo'ysak, faqatgina alfaning joyida endi x kelyapti-da. Shuni keltirib qo'ysak, shuni o'zi qarang qanday bo'lib qoladi. Shuni o'zini mana shu yerdan yozay. Ark tangens 2 ko'paytirilgan. Mana buni joyiga buni formulani yoyilishini keltirib qo'yamiz. 1 plus 1 plus. Hozir bir daqiqa marker almashtirib olaylik. Demak, davom ettiryapsiz, qarang. 1 plus kosinus x taqsim 2 qo'yamiz. Shunda qarang, 2 lar qisqaradi-da bu arktangens 1 plus kosinus x bo'lib qoladi. Endi shu topgan natijamiz keltirib qo'yamiz. Ya'ni yana birta ish qilib ketaylik. Mana shuni qandaydir m harfi bilan belgilaylik. Mana buni esa n harfi bilan belgilaylik. Shunda m ayrilgan n teng bo'ladi pi taqsim 4 ga mi? Endi bular arktangens bo'layotganligi uchun men tenglikni ikkala tomonini tangenslab yuborsam, tangens m minus n teng bo'ladi tangens pi taqsim 4 ga. Ya'ni tenglikni chap tomonini ham tangenslab yubordim, o'ng tomonini ham tangenslab yubordim. Shunda mana buni formulasini bilasiz. Tangens m minus tangens n taqsim 1 plus tangens m ko'paytirilgan tangens n teng bo'ladi tangens 45 gradusda 1 ga teng bo'ladi. Mana. Endi tangens m degan nima degan? Tangens n degan nima degan? Qarang. Tangens m ni joyiga mana arc tangens 2 qo'shuv cosinus x. Arc tangens 2 qo'shuv cosinus x. Ismi bir xilmi? Tangens arc tangens. Demak, mana bu ichkarini o'zini yozib qo'yasiz natijaga. Cosinus x deb qo'yasiz. Bo'ldi. Endi tangens n nima degan? Arc tangens bo'layapti. Mana n ni joyiga mana bu, mana bu. Demak, 1 qo'shuv cosinus x. Qarang, tangens arc tangens bo'layaptimi? Natijaga 1 plus cosinus x ni o'zini yozib qo'yasiz mana bu joyga. Endi biza suratga, mana buni joyiga bu arc tangens tangens m ni natijasi bu, tangens n ni natijasi, bunisi esa tangens n ni natijasi. Natijalarni yozyapmiz. Endi joylashtirib chiqargan bo'lsak, quyidagicha bo'lib qoladi. 2 qo'shuv cosinus x ayrilgan, buni joyiga 1 qo'shuv cosinus x.
taqsim mana bu yerlarga joylashtirdik. Bir qo'shilgan tangens m ni joyiga unsin ketirib qo'yamiz tepadagini 2 qo'shuv cosinus x ko'paytirilgan buni joyiga mana bunisi 1 qo'shuv cosinus x teng bo'lyapti 1 ga. Endi qarang, mana buni ichkarini ochib yuborsak, mana qarang, suratni o'qib qolamiz. Plus cosinus x minus 1 minus cosinus x. Mahraj esa buni har qaysi ko'paytirib chiqsak nima bo'ladi qarang? 1 qo'shilgan 2 kara 1 2 plus 2 cosinus x plus cosinus x plus cosinus kvadrat x. Mana bular qisqarsa teng 1 bo'lyapti. Mana bu 2 dan 1 ni ayirsak 1 bo'ladi. Surati 1 bo'lyapti, mahraj esa quyidagicha bo'lib qolyapti. 2 ga mana buni 1 ga 2 ni qo'shsak 3 qo'shilgan cosinus kvadrat x cosinus kvadrat x qo'shilgan 3 cosinus kvadrat x 3 cosinus kvadrat x teng bo'lyapti 1 ga. Endi e'tibor qilamiz mana shu joyga. Yo, mana bu cosinus x ning o'zi, 3 cosinus x ning o'zi. Shuni ixtisomlab yozadigan bo'lsak, 1 taqsim cosinus kvadrat x plus 3 cosinus x plus 3 teng bo'lyapti 1 ga. Mana shunday ko'rinishda bo'lib qolyapti. Hozir qarang nima qilamiz? Yaxshilab e'tibor bering. Hozir yaxshilab e'tibor qarating. Demak, biz mana shu yerda hozir bitta ozgina shoshib ketdik-da, mana qarang, e'tibor qiling. Mana uni ichkariga ochib oldik-ku. Shuni ichkariga ochmaymiz. Ichkariga ochmaymiz. Ya'ni shunda o'zini qoldiramiz, qarang. 1 qo'shilgan 2 plus cosinus x ko'paytirilgan 1 plus cosinus x. Mana shunday qoldiramiz. Teng bo'lyapti 1 ga, to'g'rimi? Endi nima qilamiz, qarang. Mana bu joyi ham endi kerak emas bizga. Yaxshilab e'tibor bering, nima bo'ladi? 2 dan 1 ni ayiramiz, 1 bo'ladi. Taqsim 1 plus 2 plus cosinus x ko'paytirilgan 1 plus cosinus x teng bo'lyapti 1 ga. Buni mahrajda 1 bor desakda proporsiya qilib yuborsak 1 teng bo'ladi. Bu yoq ko'payish bo'ta, mana hammasi. Hammasini bu yoq ko'paytirish qilib yuboryapmiz. 1 plus 2 qo'shilgan cosinus x ko'paytirilgan 1 qo'shilgan cosinus x. Mana bu 1 bu yoqqa minus o'tsa 0 teng bo'ladi. 2 qo'shilgan cosinus x ko'paytirilgan 1 plus cosinus x. Har qaysi qavsni 0 ga tenglashingiz kerak bo'ladi. Shunda mana bundan cosinus x teng minus 2 degan natija olasiz birinchi qavsdan. Ikkinchi qavsdan esa cosinus x teng minus 1 degan natija olasiz. Mana bunga teng bo'lish mumkin emas, chunki bilasiz, minus 1 1 oralig'ida qiymat chiqaradi, bo'sh to'plam bo'ladi. Lekin bunisini qarang nima qilamiz? Mana bu aylana birlik aylana bo'lsa, mana bu yerda cosinus minus 1 ga teng bo'ladi, ya'ni pi da. Bunga 2 pi qo'shishingiz kerak bo'ladi. Pi plus 2 pi n bo'ladi. Javobimiz pi plus 2 pn degan javob bo'ladi. Birinchi misolni yozdim. Bunaqa misollarda siz doimo mana burchaklarini 45 gradusdan kichkina qilib olsangiz, aniq maqsadga yetasiz-da. Bunaqa misollarda. Endi qarang nima bo'layapti? Biz juda yaxshi bilamiz, 90 oralig'da sinus bilan kosinusni ismi o'zgarib olaveradi gradslar, ya'ni 30 gradus degani bilasiz, kosinus 60 gradus degani. Mana yig'indisi 90 deb bersa, ismi o'zgarib ketaveradi. Demak, mana bu kosinus 70 degani, buni o'zgartirsak bo'ladi, nima deb? Sinus 20 deb o'zgartirsak bo'ladi. Sinus 20 gradus desak bo'ladi. Shunda sinus 20 ko'paygan sinus 20 bu bo'ladi sinus kvadrat 20 gradus. Davom ettiryapmiz, qarang. Mana bu 90 plus 20 desak bo'ladi. Shunda ismi o'zgaradi kosinusga. Ishoraga ahamiyat bermang, chunki juft daraja bo'lyapti. Kosinus 20 gradus bo'lyapti. Kvadrati uni kvadrat kechirasiz, mana kvadrati. Endi mana bu 270 minus 20 desak ham 250 deb beradi. Ishoradan xavotir olmang. Uchinchi ishora bo'ladimi? Ikkinchi ishora bo'lib qoladimi? Ishoradan, ya'ni plus bilan minus bilan undan xavotir olmang. Ismi o'zgarishini bilsangiz bo'ldi. Kvadrat bo'lganligi uchun yo'q bo'ladi. Demak, ismi o'zgaradi. Sinus kvadrat 20 bo'lib qoladi. Yo, bunda ham bor, qarang. Bunisi qarang. 270 plus 20 desak, bu yana ismini o'zgartira, cosinus kvadrat 20 bo'lib qoladi. Gradus. Mana bu 360 minus 20, yana bu narsamiz cosinus kvadrat, demak 20 gradus bo'lib qoladi. Ismi o'zgarmaydi, chunki 360 minus qilib olyapmiz. Bu narsa 4-chi darajasi bo'lib ketdi. Qarang nima bo'lyapti, hozir e'tiborli bo'ling. Sinus kvadrat 20 plus cosinus kvadrat 20
plus ko'paytirish sinus kvadrat 20 gradslari ham bor albatta va mana bu 4-daraja bo'ldi. Plus kosinusni 4-darajasi 20 grads bo'ldi. Endi mana buni biz darajani pasaytirib olishimiz kerak. Darajani pasaytirishda siz yaxshi bilasiz. Ya'ni darajani pasaytirish keyingi burchakka o'tib ketadi. Hozir buni quyidagicha amalga oshirsak bo'ladi. Ya'ni kosinus 20 grads degani kosinus 20 gradsning kvadrati bu 1 plus kosinus 40 grads taqsim 2 degan. Va shuning ham kvadrati ekanda, chunki men bu 4-daraja bo'lish uchun bu yerda yana kvadrat bo'ladi, bu yerda yana kvadrat bo'ladi-da. Shunda men bu 4-daraja bo'ladi mana. Mana narsani aytyapmiz. 2 bilan 2 ko'payib 4-daraja bo'ladi. Demak, shuni joyiga biz mana buni keltirib qo'ysak bo'lar ekan, mana bu joyiga. Endi mana bu narsani biz yana 2 ga ko'paytirib 2 4 ga ko'paytirib 4 ga bo'ladigan bo'lsak, 4 ga bo'ladigan bo'lsak, sinus kvadrat 40 gradus bo'lib qoladi. Endi qarang nima qilamiz? Davom ettiryapmiz. Sinus kvadrat 20 gradus plus 1 taqsim 4. Mana bu barchasi birgalikda sinus kvadrat 40 gradus bo'ladi. Plus buni joyiga esa mana buni qo'yib birdan yoyib yuboraman. Surati 1 plus 2 ko'paytirilgan kosinus 40 gradus plus kosinus kvadrat 40 gradus. Taqsim mahraj esa umumiy holatda 4 bo'lib qoladi. 4 bo'ladi. Endi nima qilamiz? Qarang, diqqat qiling. Diqqat qiling. Mana bu sinus kvadrat 20 degani sinus kvadrat 20 gradusni biz nima desak bo'ladi? 1 minus kosinus 40 gradus taqsim 2 bo'ladi. Nega? Chunki hammasi mana bular ham kosinusga borib taqalyapti mana ana 40 gradus bo'lyapti. Buni alohida-alohida mahraj qiladigan bo'lsak, bu quyidagicha bo'lib qoladi. Mana buni keltirib qo'yamiz eng avvalo bu yerga. Shunda 1 minusdan kosinus 40 gradus taqsim 2 plus 1 taqsim 4 sinus kvadrat 40 gradus plus mana buni alohida-alohida mahraj qilsak 1 taqsim 4 plus 2 taqsim 4 bo'ladi. 2 bilan 4 qisqarib 1 taqsim 2 kosinus 40 gradus plus kosinus kvadrat 40 gradus taqsim mahraji 4 bo'ladi. Yoki mana bunday qilib yozsak bo'ladi. 1 taqsim 4 qilib ko'paytirilgan. Endi mana buni biz birga yozamiz. Sababi 1 taqsim 4 ni chiqarib ketsak bo'ladi. Mana buni esa alohida-alohida mahraj qilib olamiz. Taqsim 2, taqsim 2. Va qarang, minus kosinus 40 taqsim 2 plus kosinus 40 taqsim 2 qisqarib ketadi mana bu. Bu qisqarib ketadi. Shunda qarang nima qolyapti? 1 taqsim 2 mana bu, mana bu plus 1 taqsim 4, mana 1 taqsim 4. Va men mana buni birga yozamanda 1 taqsim 4 ni qavsdan tashqariga chiqarib ketaman. Shunda ichkarida sinus kvadrat 40 gradus qo'shilgan kosinus kvadrat 40 gradus bo'ladi. Tushunyapsizmi? Mana 1 taqsim 4 ni olib chiqib ketsadigan bo'lsak, sinus kvadrat 40 gradus plus kosinus kvadrat 40 gradus bo'lib qoladi. Bu narsa bizaga 1 ni beradi. Endi nima bo'ladi qarang. 1 taqsim 2 qo'shilgan 1 taqsim 4 qo'shilgan 1 taqsim 4 barobar. Bu narsa davom etadigan bo'lsak 1 taqsim 2 plus mana bu mahrajlar bir xil-ku. Suratlar qo'shiladi, birga birni qo'shasiz 2 bo'ladi. Mahraji bilan qisqaratda 1 taqsim 2 bo'ladi. Yarimga yarimni qo'shsangiz 1 bo'ladi. Javobimiz 1. Shunday bizaga ikkita aylana tenglamasini beryapti. Yuqori qismini sistema qilib aylana tenglamasini berib, mana shu ikkita aylana tenglamasini umumiy vatarni tenglamasini toping deyapti. Endi o'zimiz bir o'ylab ko'raylikda, vatar aylanadan o'tgandan keyin mana aylana deb oladigan bo'lsak, bitta aylanada qaraylik, ikkita aylana uchun bir xil umumiy tushuncha bo'lib qoladi. Hozir shunday vatar o'tkazib yuborsak, ixtiyoriy mana shunaqasi bitta vatar o'tkazib yuboradigan bo'lsak, mana vatar. Vatar o'tkazib yuboradigan bo'lsak, ko'rib turibsiz, vatar to'g'ri chiziqdan iborat bo'lib qoladi. To'g'ri chiziq tenglamasi oddiygina y ning kx plus b deb tuziladi. Buni bilasiz. Endi mana shuni quyidagicha qilib olsak bo'ladi. Oddiygina faqat sizni qo'rqitish uchun vatar tenglamasi bir bolalar deb beryapti sizga. Lekin aslida unday qo'rqinch narsa emas. Mana shunday kvadrat x kvadrat plus y kvadratga shuni keltirib qo'yasiz. Qiymatini mana bu joyga 10
getirib qo'yildi. Bu yerdan -10 da qavsdan tashqariga chiqarib oldik. Ichkarida x qo'shilgan y qoladi. Ichkariga ochib chiqsangiz, har qaysiga ochib chiqsangiz, orqadagi qadamga, mana bu qadamga qaytib qolasiz. Teng bo'layapti, mana buni bu yoqqa -30 qilib o'tkazib yubordik. Mana +10 borki, buni ham o'tkazib yuboraylik bu tomonga. -10 qilib. Shunda -10 ko'paytirilgan x qo'shilgan y teng bo'la -30 -10. Endi -10 ko'paytirilgan x qo'shilgan y barobar -40 bo'ladi. Ikkala tomonni -10 ga bo'lib yuborsak, -10 ga bo'lib yuborsak, minuslar qisqaradi, 10 lar qisqaradi, 40 ni 10 ga bo'ladigan bo'lsak 4 bo'ladi. X qo'shilgan y teng 4 chiqyapti. 4 chiqyapti-ku, bu yerdan endi y topadigan bo'lsak 4 ayro x bo'ladi. Yoki y ning -x qo'shilgan 4 degan xuddi mana bunga o'xshash, mana kx + b dek bo'lyapti. K ning joyida -1, b ning joyida esa 4 kelyapti. Shunaqa qilib bir tenglama tuzdayapti, mana bizning javobimiz. Mana shu bo'ladi. 22 da quyidagicha qilib beribdi. Ozgina mana buni ko'rinishda emas, hammasini bu yoqqa o'tkazib beryapti, chap tomonga o'tkazib beryapti. Shunda y kutib olyapti, x -4 teng 0. Mana shunday javobni beryapti ular. 23-chi savolda aytayapti. Trapetsiya bor ekan. Trapetsiyani mana beryapti. A, B, C, D trapetsiya. Ikkita asosini beryapti. AB asosi va DC asosi 6 ga teng ekan. Demak, AB asosi dedi mana kichkina asosi, tepa va pasi trapetsiya asoslari deyiladi va paralel ketadi. Buni bilasizlar. Mana tepa asos, mana bu asos bilan katta asos paralel ketadi. Bular asos deb nomlanadi. Mana ikkita chet esa yon tomonlar. Endi yon tomonlari teng bo'lishi ham mumkin, teng bo'lmasligi ham mumkin. Endi qarang nima deyapti? AB asosi 2 ga teng ekan. Demak, mana AB asosi 2 ga teng ekan. AB badan keyin C keladi mana, C'dan keyin bu yoqqa D mana joylashtirdik. DC asosi 6 ga teng ekan. DC katta asos 6 ga teng ekan. O'zlar mana shartda aytilyapti. Endi BE tomonidan BC tomonidan kechirasiz. BC tomonidan Y nuqta olinibdi. Mana shu yerda mana Y nuqta. Men boyna belgilab qo'ygandim. Endi aytayapti, BE deyapti. Mana bu kesmacha deyapti. BE kesmacha deyapti. YS kesmadan deyapti. 2 marta uzun ekan mana 2 karra. 2 marta uzun. Demak, bizga mana bu YS ni qandaydir X harfi bilan belgilasak, shunda BE'miz necha X bo'ladi? Mana mana bu X bo'lgandan keyin BE mana bu kesmachamiz 2x bo'ladi-da. Mana 2x bo'ladi. Bizadan so'rayapti, S ADY ni yuzasini topasan deyapti. Trapetsiyaning yuzi berilyapti. Mana shu katta trapetsiyamizni yuzasi berilyapti 36 ga teng ekan. S ADY yuza so'ralyapti. Ya'ni ADY bo'lgan ekan, shuni o'tkazishim kerak-da. Mana uchburchak yuzasi so'ralyapti. Mana shu uchburchak yuzasi biza uchun noma'lum. Shuni topishimiz kerak ekan. Uning uchun shunday qarayapmiz mana trapetsiyamizga. Trapetsiyamizga qarayapmiz. Katta trapetsiya yuzasidan mana bo'yalmagan uchburchak yuzalar bor-ku. Ana shu yuzalarni ayirib yuborsa mana mana bu tomonni ayirsam va bu yuzani ayirib tashlasam noma'lum yuza kelib chiqadi. Tushundingiz-a? Mana katta trapetsiya yuzasidan mana bu bo'yalmagan S1 yuza desak, uchburchakni, mana uchburchagimizni, buni S2 desak ana shularni ayirib yuborsak bo'ldi ishimiz hal ekan. Endi trapetsiya yuzasi, trapetsiya yuzasi. Kichkina asosga katta asosni qo'shib turib, kichkina asosga katta asosni qo'shib 2 ga bo'lamiz va balandlikni ko'paytiramiz. Balandligi trapetsiya balandligiga ko'paytiramiz. Mana bu trapetsiyamiz deb qarasak, balandlik mana o'rtoqlar h. Bu kichkina asos, bu esa katta asos. Mana bu uzunlik, bu uzunlik. Demak, mana ikkalasini qo'shib 2 ga bo'lib, balandlikka ko'paytirsak, trapetsiya yuzasi kelib chiqar ekan. Endi bizaga kichkina asos ham bor, qiymati katta asos ham bor. Trapetsiya yuzasi ham bor. Balandlik topib olsak bo'ladi. 36 teng bo'lar ekan. Kichkina asos 2 qo'shilgan 6 taqsim 2 ko'paytirilgan h. 36 teng bo'ladi 8 taqsim 2 ko'paygan h. 36 teng bo'ladi 4 karra h. H'imiz 9 bo'lsa 4 karra 9 36 ni beradi. H teng 9. Mana. Balandlik kelib chiqdi. Endi qarang nima deyapti? Mana trapetsiyamiz bo'lsa, mana balandlik kelib tushdi-ku. Balandligimiz 9 ga teng ekan. Mana jami 2x ga x ni qo'shsam, BC tomon x ga bog'liqligi kelib chiqadi 3x ga teng ekan.
Mana bir 6 bo'lsa, bir 2 bo'lsa qarang. Mana buni alfa desak bor-ku. Mana burchak alfa bo'ladigan bo'lsa, bu burchak doimo eslab qoling ana shu joyini, S2. Eslab qoling, bu burchagimiz 180 minus alfa bo'ladi. Tushundingizmi? Mana betta bo'lsa, bu burchak 180 minus betta bo'ladi. Sababi, mana ikkita katta va kichkina asoslarimiz ketsa, mana shunday bo'lib trapetsiyani yon tomoni, bu ise ikkinchi yon tomon desak, mana buni alfa desangiz, shunday olib kelib turib, beriga keltirib qo'ysangiz, mana alfa bo'ladi, bu yer 180 minus alfa bo'ladi. Tushunyapsizmi? Mana betta bo'lsa, shunday olib kelib turib, bu yoqqa o'chirsak, mana betta bo'ladi, bu yoq 180 minus betta bo'ladi. Mana ichkari trapetsiya. Tushunarli bo'ldi, mana 180 minus alfa nima uchun shunaqa bo'lganligini. Mana bundan kelib chiqadi, chunki bular parallel. Endi qarang nima qilamiz? Endi mana bu alfani topsak, biz S1'ni topa olamiz alfa bo'lsa. Ya'ni S1 yuza ikkita tomon ko'paytmasining yarimi, mana x va 6 ning yarimi ko'paytirilgan sinus alfa. Tushundingizmi? S2 ni topsak, ikkita tomon ko'paytmasining yarimi, 2 ko'paygan 2x taqsim 2 va shular orasidagi burchak sinusini ko'paytmasi 100 ga teng bo'ladi. 180 minus alfa. 180 minus alfa degan bilasiz sinus alfani o'zi degan. Mana bu narsaning o'rniga biz sinus alfani o'zini qo'ysak bo'ladi. Mana ki. S1 yuza va S2 yuza bor bizaga. Uning uchun mana bu yerdan sinus alfani topib olsak bo'ladi. Sinus alfani topsak, qarshi katet gipotenuzaga nisbat 9 taqsim 3x. Mana sinus alfa bor. S1 ni topsak, bu bilan bu qisqara 3-ku 3 ko'paytirilgan x ko'paytirilgan sinus alfaning joyiga mana qiymat 9 taqsim 3x. X lar qisqaradi, 3 lar qisqaradi, S1 9 chiqadi. S2 ni ham topsak bo'ladi. Ya'ni 2 bilan 2 qisqarsa, mana bu 2 bilan bu 2 qisqarsa, 2 ko'paygan x ko'paygan sinus alfaning joyiga mana 9 taqsim 3x. 9 taqsim 3x. Bular qisqarsa, bu bilan bu qisqarsa 3, 2 kere 3 6. Mana endi trapetsiya yuzasidan, trapetsiya yuzasidan S1 qo'shilgan S2ni ayirib tashlasam, men uchun mana bu yuza kelib chiqadi. SADY kelib chiqadi. Mana katta trapetsiya yuzasidan bu yuzani shunday qirqib tashlasak, bu yuzani shunday olib tashlasak, mana bu bo'yalgan yuza kelib chiqadi. Tushunarlar? Trapetsiya yuzasining so'm qiymati bor 36 ayrilgan S1 ning joyiga 9 qo'shilgan S2 ning joyiga 6 barobar SADY. 9 ga 6 ni qo'shsak 15, 36 dan 15 tayirsam 21 teng SADY so'ralgan uchburchak yuzasi. Mana javobimiz 21. Mana navbatdagi savolimiz do'stga chiqib keldi. Savolimizni o'qib beryapman. Kubga radiusi 4 taqsim 3 bo'lgan shar ichki chizilgan. Kub sirtini toping deyapti. Shar kubga ichki chizilibdi. Endi qarang. Mana kub degani hamma tomoni teng bo'lgan paralelepiped dem deganda, mana kubimiz kub chizyapmiz. E'tibor qiling. Xo'p. Endi mana shu kubga, mana shu kubimizga shar ichki chizilibdi. Sharda radiusi 4 taqsim 3 ga teng ekan. Kubni sirtini toping deyapti. Endi mana sharni chizar ekanmiz, diqqat qiling, diqqat qiling. Sharda mana o'rta kesimi, o'rta kesimi, mana shu o'rta kesimi deb qaraydigan bo'lsak, mana uning radiusi bu o'rta kesim borki, tepadan qaraganingizda mana bu yerdan qaraganingizda, mana shu yerdan qaraganingizda xo'p. Tepadan turib qarayapsiz-da pastga. Pastga qarayapsiz. Tepadan qaraganingizda go'yoki mana o'rta kesimi kvadratga ichki chizilgan aylana bo'lib qoladi. Mana kubni tomonlari bo'lsa kvadratga ichki chizilgan aylana bo'lib qoladi. Shunda mana shu kvadratni bitta tomoni kubni bitta qirrasi bo'lib qoladi-da endi deganda mana bu qirralariga teng bo'lib qoladi. Demak, shar radius 4 taqsim 3 bo'lsa diametr a ga teng bo'lib qoladi. Diametr degani 2 ko'paytirilgan r degani bu degan 8 taqsim 3. Tasavvur qiling, mana bunaqangi bu kubni bitta
yoqi, bitta yoqi kvadratdan iborat bo'lyapti. Shunda 6 ta yoq bor-da. Mana xonada turibsiz. Tasavvur qiling, xonada turibsiz. To'g'ringizda bitta devor bor, orqangizda bitta devor bor, ikkita devor. Poliz bor, 3 ta devor deb qarasak, va shiftingiz bor, 4 ta. O'ng yoqingiz bor va chap yoqingiz bor, 6 ta. Demak, jami 6 ta kvadrat yuzasi mana shu kubni yuzasiga sirtiga teng bo'lar ekan. 6 ta S kvadrat yuzasi. Kvadrat yuzasi mana buni A kvadrat degan. Mana buni kvadrati degan. A kvadrat 64 taqsim 9. 6 bilan 9 qisqarsa 3 ga 2, bu yerda 3 qoladi. 128 taqsim 3 degan javob bo'ladi. 128 taqsim 3. Bo'l, javobimiz ana shu bo'ladi. Agar savollaringiz bo'lsa, kommentariyada bemalol qoldiravering. Variantlarda bu javob yo'q. 128 taqsim 3 degan variantlarda yo'q. Bosmada ozgina xato ketgan. Shuni to'g'ri qabul qilinglar. Keyingi savolga o'tamiz. 25-savolni o'qiyapman. 25-savolimizda aytayapti, radius 5 ga teng bo'lgan doiraga eng kichik tomoni 15 taqsim 2 bo'lgan to'g'ri burchakli trapetsiya tashqi chizilgan. Demak, radius 5 ga teng bo'lgan doiramizga trapetsiya tashqi chizilibdi. Trapetsiyaning eng kichik tomoni 15 taqsim 2 ga teng ekan. Demak, radiusi hozir xo'p. Radiusi 5 ga teng bo'lgan, radius 5 ga teng bo'lgan doiraga trapetsiya tashqi chizilgan. Shu trapetsiyani to'g'ri burchakli trapetsiya deb aytayapti. Mana doiramiz desak, mana shu doiraga trapetsiya, to'g'ri burchakli trapetsiyani tashqi chizyapmiz mana o'rtoqlar. Shuni kichik asosi deyapti. Kichik asosi 15 taqsim nechaga teng? Mana bu yerga chiqarilgan, hozir men birta qaray savolga. 15 taqsim 2 ga teng ekan. Kichik tomoni, eng kichik tomon. Eng kichik tomon degani endi kichik asosida 15 taqsim 2. Trapetsiyani radius, mana aylananing radiusi 5 ga teng bo'lgandan keyin mana markaz deb qarasak, bu yoqqacha ham 5, yuqoriga ham 5. Shunda trapetsiyani balandligi 5 bo'lib qoladi-da. Balandligi 5 bo'lib qoladi. Hash yo 10 bo'lib qoladi, kechirasiz. 2 ta radiusga tengda, ya'ni 2 yerga teng bo'lib qoladi. Diametrga teng bo'lib qoladi mana bu balandlik. Shunda mana bu yerga balandlik tashlasak 10. Demak, tashqi chizilgandan keyin trapetsiya tashqi chizilgandan keyin aylanaga uning qarama-qarshi tomonlar yig'indilari bir-biriga teng bo'lishi kerak. Masalan, mana bu yerda bizlar x deb olsak, bu yerda y tomon deb olsakda, mana tomonni b deb olsak, a ga b ni qo'shganimiz teng bo'lishi kerak x ga y ni qo'shganimizga. Shunda biz trapetsiyaga aylana ichki chizish qoidasini bajargan bo'lamiz. Tushunyapsizmi? Qarang, trapetsiyaga aylanani ichki chizyapmiz, lekin aylanaga trapetsiyani tashqi chizyapmiz. Shu jumlalarni farqiga boryapsizmi? Trapetsiyaga aylanani ichki chizyapmiz, aylanaga trapetsiyani tashqi chizyapmiz. Tushunyapsizmi nima bo'layotganligini? Endi qarang, nima qilamiz? Xo'sh, qarang. A ni qiymati bor, 15 ga teng. B ni qiymati yo'q, lekin x ni qiymati bor, 10 ga teng, chunki balandlikka x teng bo'lib qoladi. To'g'ri burchakli trapetsiya bo'lgandan keyin 10 plus y ning qiymati yo'q. Endi nima qilamiz? Mana bu yergacha 15 bo'lgandan keyin bu yer nima bo'ladi? Jamidan bu yoqni ayirib tashlasam bu yer kelib chiqadi. Jami b bo'lsa, bu yergacha 15 bo'lsa, bu yeri b minus 15 bo'ladi. Bu to'g'ri burchakli uchburchak ekanligini ko'ryapmiz. Demak, gipotenuzaning kvadrati tomonlari kvadratlari yig'indisiga teng bo'ladi Pifagor teoremasi. Demak, bizlar nima qilsak bo'ladi? E'tibor bering. Mana buni bu yoqqa minus qilib o'tkazsak, b plusdan 5 teng bo'ladi y ga. Tushundingizmi nima bo'lganini? Mana 10 ni bu yoqqa minus qilib o'tkazdik, 15 dan 10 ni ayirdik, 5 bo'ldi. B plus 5 teng y ni bu yerda o'zi qolib ketdi. Endi y ni joyiga buni ketirib qo'yadigan bo'lsak, b plus 5 ni qavsdan tashqarida kvadrati 10 ni kvadrati plus b minus 15 ning kvadrati. Mana bularni qisqa ko'paytirish formulasiga asosan yoyib yuborsak, b kvadrat plus 10b
plus 25 teng bo'ladi 100 plus b kvadrat minus 30 b plus 225 15 kvadratida b kvadratlarga ruxsat berasiz 30 bini bu yoqqa plus qilib o'tkazib yuborasiz demak 100 ga 225 ni qo'shsangiz 325 bo'ladi buni bu yoqqa minus qilib o'tkazsangiz 25 10 b ga 30 b ni qo'shsangiz 40 b bo'ladi bu esa 300 0 qisqartirsangiz b teng 30 taqsim 4 buni 2 ga bo'lib yuborsak surat va maxrajda 15 taqsim 2 15 taqsim 2 ga teng bo'lib qolyapti bimiz bizaga trapetsiya yuzasi so'ralyapti trapetsiya yuzasini topasan deyapti demak trapetsiya yuzasini topish uchun kichkina asosga katta asosni qo'shib 2 ga bo'lamiz trapetsiya yuzasi doimo va balandlikka ko'paytiramiz bizaga kichkina asos bor katta asos mana chiqdi va balandlikni qiymati bor 10 ga teng mana h 10 ga teng ketirib qo'yib hisoblaydigan bo'lsak ani joyiga 15 qo'shilgan 15 taqsim 2 taqsim mana bu 2 ko'paytirilgan hashni joyiga 10 tenglik tushundingiz-a mana b ni joyiga 15 taqsim 2 ni ketirib qo'ydik bunga ikkitadan maxraj beramiz 30 15 ni qo'shsak 45 taqsim 4 ko'paytirilgan 10 45 ni 4 ga bo'lsak 11 butun 25 ko'paytirilgan 10 bu narsa bo'ladi bizaga e'tibor bering xo'p xo'p bu narsa 112 butun 5 degan natijani beradi yuzasi 112 butun 10 dan 5 ga teng ekan